dünyanın bir yaxshi tomonga o'zgartiradigan loyihalar qilishdi ve şunu sababchi bo'ladigan insonlarimiz degan bir xohish bilan chiqishlarini endi juda ham xohlayman. Yoshligimda men ham bir programmist edim-da. Keyin yonimdagi endi bolalar hammasi o'zida, ularga qarab oyim aytardi, shu narkomanlarga qo'shilib qolding menimcha derdi. Amerikan kinolarida narkomanlardan farqi yo'q-da bu anaqa programmistlarda. Kelinglar, birgalikda shu loyihaga birgalikda zavq qilsak. Har doim gapim so'zingda bitta gap aytaman. Men o'zimga bir hayotiy bir sloganga aylanib qolgan. Har doim aytadigan narsam bu baribir aytayotganda jingillab ketadi, to'g'risi bir omad yordir doim yuraklarga deyman. Nimaga? Har doim oldimizga katta-katta maqsadlar qo'yamiz. Bu maqsadlarga erishishga albatta bir doim yurak bo'lmasdan turib, chin dildan samimiy harakat qilmasdan turib hammasi bir pul deb o'ylayman. Shuning uchun hammaga, talabalarimizga, butun yoshlarga, O'zbekiston yoshlariga bir doim yurak bo'lishni, omad yo'lida harakat qilishni tilayman. Akademiyasining missiyasi bu dünyanın yaxshi tomonga o'zgartira oladigan yaqin bir 5 yillik garizontda top kompaniyalarda ishlay oladigan yoshlarni ta'minlash va shu orqali bir ummatni ko'tarilishiga sababchi bo'lish zani asosiy missiyamiz. PDP Akademiyasi o'qimoqchiman. Men iqtidorman, talantman. Ertaga shu pulni ishlab qaytaraman deb turib, qarindoshingizga, amakingizga, tog'ayingizga, boshqasiga borsangiz, shu pulni beradimi yo'qmi? Shuni PDP Akademiyasi beradi. Sizlarga o'xshagan iqtidorlar ko'paysin. Shu iqtidorlar bir jamiyatimizni, bir ummatni ko'tarishiga bir sababchi bo'lsin. Bu yil pul to'lamasdan iqtidorlarni o'qitadigan loyiha zabt qilyapmiz va biz bu yilga 1000 nafar dasturchini tarbiyalash. O'zim nazorat qilaman. 100 ming yoshni 2 ming dollarlik oylik qilaman. Assalomu alaykum aziz do'stlar, azizlar, sizlarni Unicorn loyihasida ko'rganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugun bir katta loyihaga start beriladi va bu loyiha juda O'zbekistonning o'sha kelajagi uchun bu juda katta muvaffaqiyat deb bilaman. Bugun bizning loyihaga IT sohasida O'zbekistonning eng zo'r mutaxassislarini tashrif etganlar. Kelinglar birma-bir ularni tanishtirsak. Vizioner tadbirkor TopContact kompaniyasi asoschisi va yillik foydasi atigi
505 milyard dollar bo'lgan SAP kompaniyasining O'zbekistondagi rahbari Laziz Adhamov. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? A'lo bo'lsin. IT tadbirkor ko'p sonli O'zbekiston dasturchilari uchun chet el kompaniyalariga tramplin vazifasini bajargan Data Site Technology kompaniyasi asoschisi va nihoyatda Amazonga 560 million dollar sotilgan Wing loyihasi asoschisi Muzaffar Karabayev. Va bu kompaniyaning O'zbekistondagi direktori Anvar Turdiboyev. Dasturchi va IT tadbirkor freelancerlik ortidan umumiy hisobda 500 ming dollar ishlab topgan, hozirda o'z tajribasini yoshlar bilan bo'lishib borayotgan Zafarbek Ibrohimov. Ko'plab tadbirkorlar ustozi bizneslarni rivojlantirish va yuqori bosqichlarga olib chiqish bo'yicha professional, ayni damda PDP akademiyasini rivojlantirish direktori Aziz Gaparov. Hozirda Google kompaniyasida ishlaydigan, dasturchi bo'lishidan oldin ta'limga 7 yil sarflagan inson Nodir Nazarov. Nodir Nazarov hozir Qo'shma Shtatlarda, o'shaning uchun ularni keyinchalik video lavhalarini tomosha qilamiz. IPAM Systems xalqaro IT kompaniyasi ham eshitgan bo'lsa kerak. Bu juda katta IT outsource kompaniyasi hisoblanadi. Bugun mehmonlarimiz IPAM bosh rekruteri Vitaliy Davidov. IPAM Training Center rahbari Baxtiyor Ahmedov. Biz yana bir vakilimiz, PDP akademiyasi asoschisi, Unicorn loyihasi asoschisi va undan tashqari Ekma kompaniyasining asoschisi Odilbek Mirsayev. Kelinglar, qarsaklar ostida Odilbek Mirsayevni sahnaga chaqiramiz. Ustozlar, do'stlar, ota-onalar va bizani haqiqiy bir iqtidorlar. Men sizlarni ko'rib turganimdan juda xursandman. Bu loyihaga yetib kelgancha juda katta mashaqqatlar, juda katta bir bosqichlardan o'tdik. Bu mindsetga iqtidorlarni o'qitish va ularni ishga joylashtirish faqatgina bir kurs sotmasdan bir talantlarni yuqori bir top kompaniyalarga joylashtirish maqsadiga yetib kelganimizcha juda ham katta bir yo'llarni bosib o'tdik. Bu mindsetni aslida bir boshini men Muzaffar akamga bir katta rahmat aytaman. Buni 2019-yil sentyabr oyida adashmasam, sentyabr oyida Muzaffar akam yoniga borganimda mana shu qiling, hammani o'qitish shart emas, faqat talantlarni o'qiting shu yetarli degan. O'sha paytda o'zimcha aqallilik qilgandim. Hozir mana shu faqat talantlarni o'qitadigan bir holatga kelganimizdan men juda ham xursandman. Kelinglar, shu joygacha qanaqa qilib yetib keldik. Shular haqida biroz to'xtalib o'tsam. Bizani IT kompaniya 2017-yilda tashkil qilingan. Men o'zim bu sohaga kirgangacha 2008-yil Toshkent axborot texnologiyalari universitetini bitirib, hamma qatori o'sha paytda eng zo'r kasblardan biri bo'lgan SM5ni bo'lmoqchi edim. Hozir aytsa kimdir kuladi. Lekin bizani davrimizda mindset shunaqa bo'lgan. Hamma zo'r yashaydi, hammaga yashil bo'ladi, kimga? SM5niklarga. Lekin men xursandman, hozir hamma kim bo'laman? IT tadbirkor bo'laman. Kim bo'laman? Texnik bo'laman. Buni o'zgargani meni juda ham bir ruhlantiradi. 2017-yilda tashkil qilinganda men ungacha bir 6 yildan ortiqroq davlat strukturalarida, soliq qo'mitasida, generalniy prokuraturada, iqtisodiyot vazirligida va boshqa organizatsiyalarda ko'p yillik tajriba olib, u yerdagi bir team leader sifatida ish boshlab,
keling mana shu g'oyani, shu yoshlarni, mana bu yerda ham yashirmayman, o'sha generalniy prokuraturada ishlab yurgan paytimizda men o'zim ham intervyularda qatnashganman, tatuvdan bollar kelar. Nimani bilasan desam, sizlar bilasizlar, C++ bilaman, HTMLni bilaman. U bilan ishlab bo'lmaydi. Shuning uchun bir 9-10 oylik kontent bilan biz o'zimizni bir ishimiz boshladik. U vaqtda biz jamoani shakllantirib, faqatgina bir g'oz proyektlarni olish dastlabki maqsad edi. Lekin hozir maqsadlar butunlay o'zgarib, bir xudo xolasa bir global bozorga chiqish maqsadlari bor. Biz har yili bir yangi g'oyalarni, yangi bir loyihalarni bir start qilib bordik. Va men tashqaridagi bir o'quv jarayonlarini kuzatgan holatda butun dunyoda bir best practice bo'lgan bootcamp loyihasini birinchi bo'lib O'zbekistonda bizlar zabt qildik. Bu narsadan rosta faxr tuyqamiz. Shu loyihani bir 30 kishilik kichkina ko'rinishda qildik va ularni deyarli hammasi bir zo'r kompaniyalarda ishga kirishdi. Va bizga keyingi yilda ko'plab talabalarni o'qitib, bu loyihani yanada bir improve qilishga harakat qildik. Va biz 2019-yilda o'zimizni outsource kompaniyamizga asos soldik. Bu kompaniyamiz Ekmo nomli kompaniya. Bu kompaniyada bizga hozirga qadar u qadar katta yutuqlarga erishmagan bo'lishimiz mumkin. Hozir bir raqamlarda aytadigan bo'lsak, bir 200 ming dollar atrofidagi bir ish hajmini bajarganmiz. Va bu jamoa orqali 2019-yilda shakllangan jamoa orqali biz 2020-yilda hamma bir karantinda nima qilishini, qanaqa yo'l tutishini bilmagan holatda biz 2020-yilda o'zimizni onlayn PDP onlayn platformasini shakllantirdik. Bu platformada hozirga qadar bir yuzlab talabalar o'zlarini ish joylarini topdi va hozirgi kunda 600 nafardan ziyodrog'i aktiv ravishda o'qishyapti. Bu shunchaki bir video hosting platforma emas. Bu narsani ustida bir akademik support qilish va boshqa jarayonlarni qamrab oladigan bir ekosistema qilishga harakat qildik va bizning maqsadimiz bu platformani yangi bosqichga olib chiqish uchun oldimizga bir maqsadlar belgilaganmiz. Biz shuncha bir mashaqqatlar, qiyinchiliklar, xatolar, kamchiliklar bilan mana 2021-yil bir aprel oyiga yetib keldik va bu yerda biz o'zimizni bir oldimizga yanada katta maqsadlarni qo'ydik va biz endi shu aprel oyidan boshlab biz o'zimizni xohlamaymiz bir uchemni center o'quv markazi sifatida pozitsiya qilishni hech ham xohlamagan bo'lar va bu yo'lda biz harakat qilyapmiz. Biz ekosistemamiz qanaqa ekosistemaki biz dasturlashga qiziqqan har qanday bir talantni to ularni ishga kirishigacha, ishga kirgandan keyingi qo'llab-quvvatlarigacha bo'lgan jarayonni qamrab oluvchi loyihalardan iborat ekosistema qurishni boshladik. Va bu yerda biz ta'lim tizimimizni ham butkul qaytadan ko'rib chiqdik. Va bu yilgi o'zgarishlarimizdan biri sifatida har bitta asosiy kurslarga sinovlar orqali hammani o'qitmasdan faqatgina talantlarni o'qitish uchun biz foundation kursini tashkil qildik. Buni dastlabki holatda 3 oylik, keyin esa buni improvement qilib 2 oylik tushirdik va asosiy kurslarimizga bir trampolin vazifasini bajarish uchun foundation kurslarini qo'ydik. Va biz asosiy kurslarimizga bir o'zimizga maqsad qildikki, 85% success rate bo'lsin degan maqsad qildik. 85% success rate degani bizani bitirayotgan talabalarni 20 tadan 17 tasi kamida lokal kompaniyalarga ishga kirishini bir o'zimiz oldimizga maqsad qildik. Bizani maqsadimiz mana shu. Endi o'yladik, izlandik, shunaqa katta va'da berdik. 85% success rate qilish uchun nima qilamiz degan savol tug'ildi. Va bu savolning javobi sizlarsizlar. Nima demoqchiman? Ya'ni biz shu vaqtgacha hammani o'qitib kimdir natija qilgan, kimdir natija qila olmagan bo'lsa, bu yerga biz faqatgina saralangan, ertaga o'sha 9-10 oy ichida yaxshi mutaxassis bo'lishiga ko'zimiz yetgan yigit-qizlarni o'qitishga qaror qildik. Biz hammani o'qitmaymiz, faqat talantlarni o'qitishga qaror qildik. Va bu 85% success rate va bu yerda bitta narsani bir aytishim kerakki, bizani jamoamizni mani bir ruhlantirayotgan, bir oldiga to'xtamaslikka harakat qilayotgan bir g'oya bor. Bir maqsad bor. Shu o'zimizni qora ko'zlar, o'zimizni yoshlar,
Şu aynen yangi teknologiya orqali, IT teknologiyalar orqali bir dünyanı bir top kompaniyalarda ishlasa, özleri yakın 5-10 yillikda dünyanı bir o'zgartiradigan kompaniyalar qursa ve maqsad dünyanı bir yaxshi tomonga o'zgarishiga ular sababchi bo'lsa degan bir ichimizda bir qattiq bir xohish bor. Shu xohish bizani shu yergacha olib keldi. Va bu xohish bitta men va jamoamiz a'zolarida emas, nafaqat siz talabalarda, siz bizani iqtidorlarda ham bo'lishni xohlaymiz va shuning uchun biz hozir shu yerda o'tiribmiz. Maqsad bu yerda bitta maqsad bilan chiqishimiz kerakki, prezentatsiyaning oxirida. Biza oldimizga shunaqa dunyoni bir yaxshi tomonga o'zgartiradigan loyihalar qilishdi va shuni sababchi bo'lish bo'ladigan insonlarimiz degan bir xohish bilan chiqishlaringizni juda ham xohlayman. Biz shu vaqtgacha eng katta natijamiz, mana Baxtiyor akam shu yerda o'tirdilar. Eng katta natijamiz IPAM System O'zbekistonda bir o'zimizni talabalarimiz bitirgan, birinchi bitirib u yerga kirgan. Endi biz oldimizga bir udalab bo'lmaydigan, lekin juda ham udalab bo'la oladigan va juda ham katta bir maqsad qo'yganmiz. Bizani unicorn loyihamiz nima uchun tashkil qilindi? Shu vaqtgacha qilgan harakatlarimizni umuman yangi bosqichga olib chiqish uchun biz unicorn ta'lim grantini tashkil qildik. Unicorn ta'lim grantidan asosiy maqsad yaqin 5 yillik ichida o'zlari unicorn kompaniyalarda ishlay oladigan va unicorn kompaniyalarni tuza oladigan mutaxassislarga dastlabki bir qadamni berish asosiy maqsadimiz shundan iborat. Biz bu grantga talabgorlarni 5ta bosqichda saralab oldik. Hamma kelsa o'qiveradigan emas, 5ta qiyin bosqich. Birinchi bosqichda biz application study, ya'ni application roundida biz adashmasam bir 35taga yaqin fieldlar, ularni xalqaro fan olimpiadalarda qatnashgan, matematikadan, fizikadan, ingliz tilidan, aniq fanlardan erishgan yutuqlari orqali biz ularni saralab oldik. Birinchi stadiyada. Ikkinchi stadiyada biz ularni shu bilimlari rostdan haqiqiymi yoki haqiqiy emasmi degan savolni o'zimizga qo'ydikda, ularga birinchi remote intervyu qildik. Ya'ni Zoom orqali intervyu qilib, ularni bir qisqacha bilimlarini, shu bilimlarini tekshirib oldik. Undan keyin esa biz PDP akademiyasining binosida matematika va logikadan test oldik. Ya'ni matematika, logika ham mana qatnashganlar bilan biror marta shunaqa savol ko'rganmisizlar? Bu umuman yangi, o'zingiz bir solution, o'zingiz bir yechim topa oladigan bir qiyin zadachalar berdi. Va bular orqali yana bitta katta bir sinovdan, ya'ni bu narsani matematikani biladiganlar ham ancha-munchaga qiynaladigan bir zadachalar berdi. Va oxirgi bosqichda esa biz bir oylik sinov oyini qildik. Mana sizlarning bir yarimlaring o'qiyapsizlar, ertaga yana yarmi boshlaydi, ya'ni sinov oyi bu. Sinov oyidan keyin sizga biz 10 oylik o'qish uchun va ishga joylashtirish uchun shartnoma taklif qilamiz. Va bu yerda bir kichikroq statistika aytadigan bo'lsak, hozirga mana yig'ilgan yoshlar 371 nafar yoshlarni saralab olganmiz va bularni 45 nafarida IELTS 7 plus IELTS bor. 51 nafarida 6.5, 78 nafarida 6 plus IELTS bor. Ya'ni bu nima uchun bu raqamlar, bu narsalar aytayapman? Bu sababki IT'ni o'rganish uchun, IT'da bir muvaffaqiyatga erishish uchun communication levelda ingliz tili kerak. Shu communication levelda ingliz tilini biz o'qitmaylik, vaqt yo'qotmaylik nuqtai nazaridan biz mana shu bir talabni ham qo'ydik. Undan keyin esa bu ham ahamiyatli. Undan keyin esa biz matematika bo'yicha top ballarni oldik. Keyingi slaydga o'tib borasizlar. Va bu yerda biz mana xalqaro darajada o'zimizda respublika miqyosida, tuman, shaharlarda yuqori o'rin olgan yigit-qizlarimizni saralab oldik. Mana bu yerda eng to'plarini aytib o'taman. 15 nafari xalqaro olimpiadalarda, fan olimpiadalarda o'rin olgan. 50 nafari O'zbekistonda tuman, shahar, respublika bosqichlarida o'rin olgan bo'ldi. Va bu bolalar bilan men yana bitta aytamanki, 10 oylik vaqt mobaynida va sizlarda bir qo'llab-quvvatlashlaring asosida biz aniq xudo xolasi rezultat qilishimizga katta bir ishonchimiz bor. Va biz unicorn loyihasidan juda ham katta kutuvlarimiz bor.
ve bunu bir maksimum ve minimum ko'rinishlarga bo'lib chiqdik. Bizani şu unicorn talabalarga bu yilga 2021 yilga 1000 nafar nomzodini saralab olish ve ulardan bir maqsad qildikki, kamida internshipga fan kompaniyalar. Fan kompaniya degan Facebook, Amazon, Google, Microsoft kompaniyalarga kamida internshipga kira oladigan bir 10 ta yigit-qizni chiqarish. Mana bu bizani bir maksimum xohishimiz. Agar da shu 10 tadan bizga bitta amalga oshirsa ham biz maqsadimizga erishdik deb hisoblaymiz. Bu bizani bir eng katta maksimal bir maqsadimiz. Undan tashqari bizga US kompaniyalarga, Yevropaning top kompaniyalariga sizlarni ishga joylashtirishni ham maksimal darajada harakat qilamiz. Bu undan keyingi kichikroq maqsadimiz. Va mana Zafarbek akam bilan xudo xolosa birgalikda bir TopTal tarmog'ida shu unicornchilar paydo bo'lsa, juda ham xursand bo'lardim. TopTal juda ham rivojlanyapti va ularning asosiy missiyasi dunyodagi top 3% talantlarni o'zlariga qamrab olish. Top 3% talantlar orasida sizlarni bo'lishlaringa men ishonaman. Undan keyin bizani o'zimizda lokal bozor ham rivojlanib boryapti. Lokal bozordagi kompaniyalarda ham bizani yigit qizlarimiz sizlar ishlashlaringizni xohlaymiz. Va kimdir shu vaqtgacha qanaqadir biznes skilllari, tadbirkorlik qobiliyatlari bo'ladigan bo'lsa, o'zlaringizda bir startaplaringizni boshlasalaring ham biz qo'llab-quvvatlaymiz. Bu ham yana bir yo'nalish. Ve haberlerin bor, bizani ham mana davlat qo'llab-quvvatlayapti. Bu narsa davlatda juda ham katta bir raqamlashtirish ketyapti. Mana raqamli O'zbekiston 2030 loyihasida ham hukumatni avtomatlashtirish uchun, hukumatni raqamlashtirish uchun juda katta summali bir loyihalar ko'rilgan. O'sha loyihalarda ham sizlar bo'lishlaringizni xohlayman. Bu governmentda ishlashlaringda. Ve bizani o'zimizni own kompaniya bo'lgan Ekma kompaniyasini ham yangi darajaga olib chiqish uchun biz keyingi fazada harakat qilamiz. Bu kompaniyani qanaqa bo'lishini xohlaymiz. Hozirgi umumiy xohishlarimiz bu kompaniya outsourcing kompaniya bo'lsin. O'zimiz proyektlar olib o'zimiz ishlaydik. Outstaffing kompaniya bo'lsin. Outstaffing ya'ni bizga ularga ish beraylik tashqaridan olgan holatda. Ve bize şu kampanyanın ostida career center qilmoqchimiz, recruitment bilan shug'ullanmoqchimiz, sizlarni yaxshi kompaniyalaringizga bir ishga joylashlaringizni xohlaymiz. Ve yana bir loyihamizki o'zimizni own projectlar, own o'zimizga tegishli bo'lgan demak startaplarni ham mana shu yerda qilamiz. Ya'ni bizani unicornchilar kamida o'zimizni lokal kompaniyalarda ishlash kerak. Maksimum esa bizani o'sha fan kompaniyalarda ishlashni xohlaymiz. Va men o'sha fan kompaniyada ishlaydigan men desalaring, men juda ham xursand bo'laman. Men sizlar doralaringizda ko'pchilik taniyman va shunga yetadigan potensial borligiga men to'liq ishonaman. Men deyarli ko'pchilik bilan gaplashdim, 4 ta patok qilib hamma bilan gaplashdim va sizlarning xohishlaringizni o'rgandim. İmkon qadar bu narsani yanada bir improve qilishga harakat qilamiz. Bu unicorn loyihasidan maqsad nima? Mana bundan bir 10-20 yil avval Umid fondi tashkil qilingan, ko'pchilik biladi. O'sha Umid fondida 97-yil 2003-yillar davomida adashmasam statistikada 800 nafardan ko'proq yigit-qizlar tashqariga USga yoki Yevropa universitetlariga kirib borib o'qishgan. Ularni qaytib kelgandan keyin ularga qaysidir ma'noda to'g'ri muomala qilmaganligi uchun ular ko'pchilik yo'qda qoldi. Men xohlayman, ertaga unicornchilar, PDPchilar ertaga dunyoni top kompaniyalarda bo'lishini va O'zbekistonni bir jamiyatni bir katta pag'onaga olib chiqish uchun sizlar qila olasizlar bu narsani deb. Birgalikda qila olamiz deb o'ylayman. Asosiy maqsad, ya'ni bir o'zimizni yoshlarni yangi bosqichga olib chiqish uchun dunyo O'zbekiston ichidan talantlarni qidirib topyapmiz. Menimcha, xudo xolasa, siz iqtidorlar orqali va siz do'stlarimiz orqali, qo'llab-quvvatlash orqali etilgan maqsadlarga birgalikda erisha olamiz. Shu vaqtgacha kelishimizda bizani, meni qo'llab-quvvatlagan bir hammaga bir o'zimni bir tashakkurimni yetkazaman. Yana bir bor kattakon rahmat. Bugungi tadbirimiz ikki bosqichdan iborat. Birinchi bosqichda taklif qilgan o'sha mehmonlarimiz, speakerlar tomonidan etiladigan nutq bo'ladi. Ikkinchi bosqich esa unicorn to'g'risida qisqacha ma'lumot bo'ladi.
Keyinle birgalashib birinchi spikerimiz Muzaffar aka Karabayevni chaqiramiz. Assalomu alaykum do'stlar, xonada yana bir marta xush kelibsizlar. Demak, men ismim Muzaffar, ya meni yaxshi tanishtirib o'tdilar. Ozgina ko'paytiraman vordilar desa bo'ladi. Nimaga deganda biz mana o'sha Amazon kompaniyasi suq degan kompaniya bor. Demak, Brijniy Vostok, mana shu Dubay, Saudiya Arabistonida sizlarga o'xshagan mana shu местный kompaniyalar deb ko'rsatdilar. 10 ta 15 talar bo'lib boshlagan proyekt 400 ga yaqin demak katta bir proyekt, ya'ni logistika sohasida proyekt qilib o'sha milliardli kompaniya sotgan suqni bir qismi bo'ldi. O'sha qismi bo'lganmiz, shuni to'g'ri aytishimiz kerak. Hali biz uni ichiga faqat bir necha millionlar qo'shishgan bo'lishimiz mumkin sizlarga o'xshagan o'zbek yigitlar bilan. Bu birinchi biz uchun boshqich bo'ldi, katta muvaffaqiyat o'zbek yigitlarga deb o'ylayman. Shularning ichida mana 10 ta 15 tasi yana qanday qilib o'sha mana Odilbek aytayotgandek Fang dedi, o'sha Amazon bo'ladimi, Google, Facebook shunaqa kompaniyalarga kirish boshqacha yo'li, u endi balki ozmoz qiyinroq yo'li ham bo'lishi mumkin. Mana sizlar o'sha startup qilib kattalashsangiz, o'rtoqlaringiz bilan o'sha Fanglarga ichidagi kompaniyalarni oladigan kompaniyalar sizlarni sotib olishi mumkin. Shunday qilib bir necha yil birgalashib o'sha qanaqa kirib qolganinglar bilmay qolishinglar mumkin shunaqa kompaniyaga. Bu ham bitta yo'l. Men o'zimni misol qilib aytadigan bo'lsam, yana mana sizlarga nima eng katta yutuq, mana shu programmirование yoki kodlashtirishda boshlashdi. Mana men biz birinchi o'sha nima deydi, Sovet ittifoqidan keyingi vaqtlarda birinchi 5 yilda mana lazzakan bilanlar bizga o'xshaganlarga aytishardi. Agar mana mana shunaqa sizlarga o'xshagan studentlarga bo'lib o'tirganimizda 90-chi yillarning o'rtalarida boshqalarida aytishardi, siz agar ingliz tilini bilmasangiz ertaga non topib yomaysiz deyishardi. Hozir mana 2010-yildan keyin umuman bo'lgan anaqalarda endi mana hozir kodlashtirish maktab yoshidan bilmasangiz non topib yomaysiz. Shuning uchun bu faqat programmist bo'lishi shart emas. Demak, moliya sohasimi? Mana hozir moliyaviy banklarimizni aytamiz. Hozir mana to'g'ri, mana oxirgi yana 5-6 yilda konkurentsiya sizlarga o'xshagan talab, ya'ni programmistlarga, dizaynerlarga, frontendchilarga talab EPAM yoki Fang o'xshagan kompaniya eng tepada tursa, местный kompaniyalar, undan tashqari banklar, hamma joyda talab O'zbekistonda ham birdaniga kuchayib ketdi. Demak, bu degani sizlarni baribir kelajagingiz juda ham porloq. Porloq bo'lishiga qaraganda mana juda ham xursandman. Shu asosiy qismi, demak, talanti eng hali O'zbekistonni oldisizlar. Mana sizlardan haqiqatda balki 10 yil o'tar, balki 15 yil o'tar unicornlar qilishingiz mumkin. Shuning uchun tanlagan kasbingiz va tanlagan yo'nalishingiz juda ham yaxshi. Yana bir marta albatta mashaqqati juda ham ko'p. Men endi mana mashaqqat taraflarini bitta o'zimni kichkina bo'lsa ham maslahatlarimni sizlarga bermoqchiman. Birinchisi, eng asosiysi logika, programmirование bu sohalarda o'tirib ishlashdi. Masalan, ikki xil o'zbek, masalan, mana местный kompaniya, mana data site texnologiya, mana bir o'zimizni liderlarni tanishtirganimda ham aytaman, mana biz 2005 yildan bir, masalan, 1000 ga 1000 dan ko'pga yaqin odamlar bizdan o'sha trampolin juda ham to'g'ri tanishtirdilar. Bizga 1-2 yil ishlab, 2-3 yil ishlab, keyin bizdan yaxshiroq kompaniyalarga ketishi, masalan, Moskvaga ketadimi, Berlinga kimdir ketadi, kimdir Turkiyaga ketadi, kimdir Amerikaga ketadi. Bizni mana o'sha 1000 ta 1000 dan ortiq mutaxassislarimiz ichida, demak, o'sha Google da ishlayotgani ham bor, Amazon da ishlayotgani ham bor. Masalan, Turkiyadagi kompaniyalarda ishlayotgani bor, Moskvadagi kompaniyada ishlayotgani bor. Bu juda ham yaxshi, nima deydi, o'sha aerodromda. Lekin o'sha aerodromda baribir ikki xil odamlarni men ko'rdim-da. Birinchisi o'sha asosan haqiqatda o'tirib bitta, demak, o'sha Java bo'ladimi yoki .net bo'ladimi, qanaqadir sohada programmist bo'lish uchun baribir qunt kerak-da, buni o'tirib ishlaydigan fan. Masalan, o'tirib oxirgacha yetib shoshilmasdan ba'zi
odamlarning talantida bu 3 oyda programmist bo'lishingiz mumkin yoki 2 oyda programmist bo'lish. Ba'zilarda 1 yil kechmi, lekin o'tirib uni o'shani ustida qunt bilan ishlash kerakda. Ikkinchi talabalar, ikkinchi demak, qanaqadir yo'nalishda ketadiganlar, masalan o'sha sales, sotish yo'nalishi, biznesni rivojlantirish yo'nalishi bo'ladimi yoki demak, nima deydi, operatsionniy yo'nalishlar bo'ladimi? Ular endi nisbatan osonroq, lekin ular ham mashaqqatli, kerakli joylari juda ko'p. Shuning uchun mana yana sizlarni mana programmalarni boshqarish, proyektlarni yurg'izish tilida o'sha Scrum degan metodologiya bor. Agar Scrum metodologiyasini mana eshitib bilasizlar, unda masalan har kuni ertalab proyekt ichida qandaydir kichkina demak, proyekt qilyotgan bo'lsangiz, ertalabda 5 minut keladi o'zbek tilida, biz tilda stand up meetinglar qilasizlar o'sha proyekt atrofida. Shu proyektlarni eshityapganingizda siz faqat mana shu qismidagi programmani yozaman xolos-ku. Men shuni bilsam qolganlarni eshitish xohlamayman yoki qolganlarni eshitish menga qiyin bo'lyapti deb o'zini olib qochish bu eng osonda. O'sha o'zini olib qochgan odamlar demak bosqichma bosqich har taraflama demak, yaxshi programmist bo'lish qiyinlashaveradi. Demak, har qanaqa biznes muammolarini reshat qilishda qandaydir, demak, veb-sayt qilyapsizmi yoki qanaqadir kichkina, demak, CRM programmasi qilib beryapsizmi, farqi yo'q. O'shada mana ertalabki mitinglarda har xil odamlar qatnashadi. Stakeholder deyiladi. Sizlar mana proyekt tilida u yerda mijoz bo'ladi, u yerda ichingizdagi proyekt menejeringiz bo'ladi. Testeriz bo'ladi. Demak, mana shu boshqichlarda o'sha ertalab kutganda hamma gapirayotganda programmist ham o'sha qiladigan programmist bo'ladimi, dizayner bo'ladimi, ular yaxshi eshitib bo'layotgan proyekt programmani bosqichlari nima yozyapsiz, qancha vaqt ketadi, necha pul sarflanyapti. Masalan, hamma programmada hozir mana har qaysi programma kompaniyasiga borsangiz, masalan, dasturchilarni birinchi asosiy hamma programma shuni 6 oyda yozib beraman desa, albatta 12 oy ketadi. 12 oy yozib beraman desa undan ko'proq ketadi. Puli ham bir necha marta ko'proq bo'ladi. Programmistlarning oyligi albatta mana har hamma masalan normal odamlarni operatsiyada ishlaydigan o'qituvchi bo'ladimi yoki direktor bo'ladimi, ularning oyligi 5% oshsa, programmistlarning oyligi 20% oshadi. Nimaga 20% oshadi? Talab kuchlik, programmistlar kamdi. Lekin ularni o'shani oshirmaslik uchun mijozni baribir o'ylash kerak. Mijoz eng birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Hamma nima bo'lishingizdan qat'i nazar, sizni ish beruvchingiz emas, sizni demak, nima deydi, o'sha kim bilandir o'rtoqchilik qilib berayotgan proyektingiz emas, siz kimga ish qilib beryapsiz? O'shani baribir o'zbekchilikda, musulmonchilikda baribir eng asosiy narsa kimdir pulini olyapmanmi, uni halol qilib olish degan narsa baribir odamni masalan qancha yaxshi singisi, menimcha shuncha yaxshi bo'ladi. Mana o'sha biz Amazonga bergan bo'lsak, mana Jeff Bezosni ko'rasizlar, hamma demak har kvartalda Jeff Bezos o'zini mijozlariga, ya'ni butun milliardlab mijozlariga nima deydi, bittadan har kvartalni xat yozadi. O'sha xatidagi birinchi qiladigan ishi client obsession, customer obsession deydi inglizchasida. Ya'ni faqatgina mijozni yaxshi ko'rish emas, mijozni o'ta sevish degani o'zbekchasida. Mijozni o'ta sevish uchun sen nima ish qilyapsan degan birinchi eng asosiy divizimidan boshlaydi. Shuning uchun sizlar kimga farqi yo'q, davlatni korxonasiga ishlaysizmi? Unda davlat korxonasiga ishlasangiz, sizning mijozingiz, bilmayman, suv xo'jaligidagi bizani o'zimizni mijozlar. Masalan, men uyimda elektr ishlatishim mumkin. Siz menga programma yozib beraman, men sizning mijozingiz hisoblanaman. Yoki kimdir nimadir sotib olyaptimi sizdan, u ham mijoz hisoblanadi. Demak, mana shu narsa eng asosiy masalaga maslahat bergan bo'lardim. Nima ish qilsanglar ham o'sha stand-up'larda turib, mitinglarda o'sha oxiri nimaga, kimga yordam beryapti shu programma, shu qilyotgan ishim va shuni qanday qilib yaxshilash uchun qanday hissa qo'shaman degan narsa. Ikkinchi yana maslahat, masalan, o'zbekchilikda bitta mana o'zi mana 10-15 yil atrofida sizlarga o'xshagan yigitlar bilan birga har xil programmalar qilib, komanda qilib eshitib, o'zim ham o'zbek sifatida mana vodiydan, demak, sizlarga o'xshagan mana ota-onalarim mana shunaqa qilib olib chiqib, olib kelib, o'tkizib, keyingi etapga borganda bitta eng asosiy o'zbekchilikda demak, nima deydi, ozgina muammo borda bizda tarbiyada. Kamtar bo'lish, hali shoshilmay qilish, yoki mana masalan man sizlarga bitta misol beraman. Mana shu yerda turdimda mana hozir, ba'zilar kirib ketdida hech bironta yoshlar kelib menga shunda savol berishi mumkin edi. Masalan qanaqadir nima deydi, o'zini tortinchoqlik borda o'zbekchilikda,
programmirovaniya mana shunaqa har xil joylarga borganda har xil ko'p mana ichilarda kimlardir ekstravert deydi, to'g'rimi? Kimlardir ko'p gapiradi, komandalar tuzishga harakat qiladi, kimdir zo'r kod yozishi mumkin, lekin odamlarga qo'shilmasligi mumkin. Albatta bir-biringlar bilan nima deydi? Kommunikatsiya, network degan narsalar bor. Shunaqa narsalarda tortinmanglar. Xato qilishdan hech ham hayiqmasdan o'zingizlarni ko'p joylarga, ya'ni bitta joyga o'sha ish arizasi bersangiz, to'rtta joyga borib, to'rtta joydan yana undan tashqari yana to'rtta odamni kontaktini qanday olaman de, qanday qilib o'sha joyga joylashib, o'zim xohlagan narsaga boraman deyish uchun albatta ko'proq o'sha nima deydi, olg'a yurish kerak, ko'proq o'zingizni mana men yana birga Odilbekka shunaqa nima deydi, networking eventlar deydi-da, shunday narsalar mana balki mana ochiq uylar, open house'lar, kompaniyalar orasida masalan bu EPAM bo'ladi, mana bizani kompaniya bo'ladimi yoki boshqa kompaniyalar, minglab kompaniyalar, yuzlab kompaniyalar bo'lishi mumkin. Masalan 5-6 yil oldin mana O'zbekiston ochilishidan oldin faqat 30 ta 40 ta kompaniya bo'lgan. Hozir yo'q deganda 100-150 ta kompaniya ishlayapti. Ularning ichida bizda ham masalan demak bir necha 10 minglab proyektlar davom etyapti. Bu degani O'zbekistonning o'zida ham proyektlar bor. Keyin eng asosiysi yana bitta maslahat, sizlar ertaga yo'q borib, nima deydi, o'sha katta fan kompaniyalarga borib ishlash 2-3 ta bosqichda bo'lishi mumkin. Shuning uchun o'shanga bo'lmaguncha men qanaqadir loyiha boshlamayman, ya'ni tajriba boshlamayman deb o'tirmaslik kerak. O'sha 5 ta 6 ta kompaniyalar ko'rsatildi. O'shalarda mana yaxshi, masalan, bizga mana местный kompaniyalarga masalan mana nima deydi, kelyapgan EPAM bo'ladimi, Exadel, yana 10-15 ta yaxshi kompaniyalar bor. Hammasi o'ziga xos yaxshiroq standartligi bor. Yomon standartlar teparoqqa chiqyapti. Demak, o'sha hamma standartlarda har xil demak tabaqada ishlar topsa bo'ladi. Shu ishlar masalan praktika. Yana bir marta aytaman, mana ham 2 ta 3 ta universitetlarni ko'rib, ming o'nlab kurslarni ko'rganim bilan ular nima deydi, to'g'ri o'ylash, logika, o'tirishga yordam berganidan 70-80% sizlarni kelgusi tajribalarni tez yurishi bu tajribaviy ishga bog'liq. Qancha ko'p tezroq demak o'sha tajribaviy ishlarga kirib, proyektlarga kirishib, o'sha proyektlardan ko'proq o'tsangiz, startup bo'ladi, farqi yo'q, o'sha 5 ta 6 ta yo'nalishlar bo'yicha siz tezroq olg'a yuraverasiz. Shuning uchun yana bir marta yigitlar tabriklayman Unicorn proyektingiz bilan ham, xudo xolasa mana shunaqa proyektlar ko'payaversin i biz ko'plab masalan minglab bir necha 10 minglab programmistlarga erishaylik sizlarni deb, mana sizlarni yordamingizlar deb. Rahmat. Muzaffar aka Karabayev. Muzaffar aka bitta savolni. Hozir men bilmayman bolalar nimaga savol berishmagan, lekin men savollarim juda ko'p edi. Tadbir tashkillashtirish bilan o'sha savollarim qolib ketdi. Siz o'zi kayfiyatingizni nima bilan ko'tarasiz? Nimani? Kayfiyatingizni nima bilan ko'tarasiz? Endi kayfiyatni ko'tarish har xil yo'li bor. Ertalab turganingizda kayfiyat masalan 4 xil 5 xil proyektlarning ichida bo'ladi. Proyektlar ichida. O'sha proyektlarning bittasidan bitta narsa olg'a yursa, demak asosiy kayfiyat o'sha yo'l bilan boshlanadi. Lekin bitta narsa ni to ketsa, o'sha kun ham dabdalasi chiqdi deganlar. Aha. Shuning uchun ertalabda planlashtirganda, menimcha eng asosiy narsa yaxshi savol berdingiz. Ertalabda sizni nima ilhomlashtiradi? O'shandan boshlash kerak. Ba'zi narsalar qiyin narsaga borish kerak emas. Oldin osonroq kayfiyatingizni ko'tarsangiz, keyin kunda siz ko'proq vaqt ishlatasiz. Demak, yaxshi boshlanadi. Men ham o'sha kayfiyatni Aksadoga o'xshatamanda. Masalan, futbol komandasi bor, West Ham fanman, kстати. West Ham qachon yutgan kuni, o'sha kuni mendan narsalar so'raydi. Futbol. Va o'zi kayfiyatni Aksadoga masalan o'xshataman, EHga. O'zimiz qanaqa energetika bersak, o'zimizga qaytadan keladi. O'shaning uchun hammamiz birgalashib kayfiyatni ko'tarish uchun men o'ylaymanki, bitta qarsay qilishimiz kerak sizga. Yaxshi, kayfiyatlar yaxshi. Xo'p, endigi navbatda SAP kompaniyasining rahbari Lazaka Adhamovni chaqiramiz. Assalomu alaykum. Men bir 20 yildan beri programmist emasman. Shunga nima qanaqa maslahat berishni ham bilmayman sizlarga. Nimaga chaqirganingizni ham
Etmadi so'z deysan deb tayyor emasman. Endi oxirgi paytda ko'pincha o'sha motivatsion narsa aytish kerak deydi. Hozir Muzaffar aka zaryad berdi yaxshilab. Men o'zimni bir hayotimni kuzatib, yonimdagi muvaffaqiyatga erishgan odamlar bilan ko'pincha ishlaymiz. Endi sab boylar uchun hali telefon qilib 1 million dollar bo'lmasa, to'p ham qo'yib qo'yamiz deb o'zi. Bunamasi yo'q deb. Shunga bu odamlar bilan gaplashib, ular muvaffaqiyatga erishganligini o'rganib, yani IT sohasida ko'pincha endi bizda bir eng bir katta bir nufuzli kompaniya bo'lib, katta bir maydonlarda shu Oracle, Microsoft, Google, Facebooklar bilan ham uchrashib, qarab kuzatib boraman. Ularda bir erishganda bitta narsaga taqqoslayman. Yoshligimda men ham bir programmist edim-da. Keyin yonimdagi endi bolalar hammasi o'zida, ularga qarab oyim aytardi, shu narkomanlarga qo'shilib qoldim menimcha derdi. Çünkü ulardan hani soçi, anaqa bir yürüyüş turuşu hakikaten kinolarda hem kostiz, Amerikan kinolarda narkomanlardan farkı yok değil bu anaqa programistlerden. Lekin şu takosta bitti, tagida gapim bor. Hakikaten nima zor programistlerde narkomanlardan fakat tashqi ko'rinishdan qari ichkari nima birlashadi, bilasizlarmi? Bir endi bizani siyosat va davlatda sizlar narkomanlarni ko'rmaganlaringa men aminman. Xudoga shukr, shunaqa bir joyda yashaymiz. Lekin ko'pincha narkomanlar nimadan o'ladi, bilasizlarmi? 99%da pevidozdan o'lishadi. Endi pevidoz bu narkoman asotsialni tip. Unga hayotda hech kim qarz bermaydi. Hech kim qo'lini bermaydi. Onasini televizorini ham sotib olgan. Tog'asini kidat qilib bo'lgan. Umuman sinfdosh, do'st, qarindoshi hech narsa qolmaganda bu odamda. Lekin har kuni doza topadi. Har kuni doza topadi, shu doza topib o'lib ketadi shu bola. Nimaga? Chunki odam har kuni ertalab turganda kechgacha taxminan 24-26 ming solution решение qiladi, qaror qiladi. Turganda ko'zimni hozir ochayimmi, 5 minutdan keyinmi? Kofe ichib keyin tishimni yuvaymi yoki tishimni yuvib keyin kofe ichaymi? Naskini bunaqasini kiyaymi, kichkinasini kiyaymi? Qanaqa ko'ynikki, qanaqa soch tari, qachon chiqiy, mana shunaqa har xil usulda 25 ming marta qarorlar qabul qiladi. Lekin oddiy odamda 90% qarori bemaqsad. Bemaqsad. Farqi yo'q qanaqa uydan chiqishi, masalan, nima farqi bor deydi. Hozir tushuvmi yuvamanmi yoki yuvmaymanmi? Tufli kiyamanmi, krossovka kiyamanmi? Nima farqi bor? Lekin narkomanda bunaqa energiya yo'q. U bunaqa har kuni har bir qarori dozaga olib keladimi, olib kelmaydimi? Vot ko'zimni ochsam doza keladimi, yo'qmi? Mana odam bilan uchrashsam maqsadimga erishamanmi, yo'qmi? Uni oliy, katta bitta maqsadi bor. Sizlarda unaqa maqsad yo'q. U chunki u maqsadga erishmasa o'lib ketishi deb o'ylaydi. Lekin maqsadga erishib bo'ladi, shu bola baribir. Har kuni shu ishq bilan, passion bilan shu odam yuradi, ularda bir ko'zida energiya yo'q deb o'ylaysiz, deb naqa takoy mutni vzglyad deyishadimi? U nimaga? Siz qiziq emassiz, doza keltirmaysiz-da. Lekin sizni gapingizda, nutqingizda maleyshi bitta anaqa bo'lsa, menimcha shu odamni hozir kiydirsam bo'ladi. Shunaqa energichni bo'lib qoladi. Gayenni oladi-da i nima qiladi? Shu maqsadga erishishni ushlardan o'rgansalaring agar. Ya'ni shu programmiz bo'lganda unga o'xshash tashqi emas, ichki o'xshaylar ham yoki anaqa katta maqsad qo'yib, shu maqsadga ertalabdan kechgacha. Mana bizda sabda bitta bola ishga keldi, 2 hafta ishlari ishdan ketib qoldi. 5000 dollar oylik, 5000 dollar anaqa bonus, taxminan bir 100-150 ming anaqa 2 haftadan keyin zavlen yozdi, ishlamayman ekan. Nimaga desam, shanba yakshanba kuni
Ertalab tursam hisob haqida o'ylayman, kechasi uxlasam hisob haqida o'ylayman, hayot yo'q ekanda deydi. Ha, acha tu shu qachozlaycha jengi. Sizlar faqat shuni bir nima qolishlaring kerak, chalg'isalaring bu maqsadga erishib bo'lmaydi. IT yo'liga kirdilaringmi? Mana ko'rilarni Facebookda kinosini chiqqan, ular faqat shu bilan yashaydi. Shu ularda havosi, shu ularda aqidasi, IT'ni ichida boshqa hayot yo'q. Shunda sizlar maqsadni qo'yib olg'a ketasizlar. Yana men yoshligimda bir ustozlar bor edi, har doim odamlarni bir hayvonlarga taqqoslardi. Biz esa shuni o'rganganman. Keyin aytardi. O'zgarishlarda ikki xil strategiya bo'ladi. Birinchisi xameleon strategiyasi, ikkinchisi mangust strategiyasi. Mangust bilasizmi kim? Ha, ilon deydigan, ha? Xameleon strategiyasi bu dunyo o'zgarib qolsa, shunga bir tegin o'zgarish, ko'zini yumib ochdimi, hamma yoq qizil bo'lib qoldi, yo'q qizil bo'lib qoldi. Lekin u o'zi turadi. O'zgarmaydi, ya'ni ichki o'zgarmaydi. Faqatgina anaqa o'zini tashqi sinovlab imitatsiya bilan shug'ullanadi. Shunaqa imitator yoshlar ham ko'p. Bular bu IT haqida ko'p so'zlarni biladi, terminlarni biladi. Sanaqa sayoz o'rganib olgan, ana bloglarni eshitadi-da, qiziq gaplashsiz shu bola bilan. Lekin o'tirasiz-da aytasiz. Mana senga kompyuter, mana senga masala. Zada anaqa, zadacha yo'q-yo'q yoki bir shisliviy bilet degan masallar qo'yaman-da, bu tilda mana senga 15 minutda mana shu masalani yechib ber. Bo'ldi, yecha olmaydi. Lekin 2 soat vaqtish mumkin IT haqida. Bunaqa bo'lmaylar. Ya'ni bu yerda mangust strategiyasi nima? Bir oldin Yevropadagilar Hindistonga kelib etishardi, anaqa dinliklarda. Biz shunaqa bir hayvonni ko'rdik, mangust degan. U har kuni o'nga tushar ekan. O'nga tushib yurar ekan-da, shunaqa bir pozitivniy hayvoncha ekan-da bo'ylagan. Keyin Robert Winner shu IT kibernetikalarni bir anaqasi boshlagan odam, u yerda yo'q. Bu raqs tushmayapti. Bu mashq qilyapti. Kelajak kobra bilan, ilon bilan urush bo'lishdan oldin bu har doim trenirovkani, ushularda, konfularda, karatida katalar bo'ladi-ku, xuddi shunaqa u mashq qiladi. Kobra kelib qolsa, u prium atributga qiladi. Keyin bitta filosof Mamadashvili, u undan ham chiqib o'tib, u unaqa emas. Ya'ni qattiq kuzatsa, mangust har kuni ertalab turishi bilan uni oldida kobra bor. Haqiqatdan bu uni virtual gallyutsinatsiyasiga o'xshagan narsa bilan u haqiqatdan urushadi. Va kobra kelgan paytda mangust bu kobrani любой движениясiga уже ming marta уже qilib olgan. Ming marta mashq emas, ya'ni bu hayotiy tarzda zashita napadeniyalar qilib olib, har doim yutadi. Kobra tayyor emas bunga. Kobra o'ylash kerak, bir strategiya qilish kerak. Mangust har doim shu harakatda. Turishi bilan to uxlashgacha u har doim kobra bilan haqiqiy urushadi. Mangust strategiyasida bu ham mana shu 24 soat bitta narsa bilan shug'ullanishi va shuni ichida real qabul qilishi haqiqatdan kobra kelgandan keyin 5-10-15 sekundda tap qilib kobrani sindirib yeydi. Bo'lmasa uni nimasi yo'q, yadi yoki boshqa bir nimasi bor. Faqat ichki, uni muhit, uni dunyoqarashi, uni bir uvivenni bo'lishi, mana shu mashq ertalab kechgacha shug'ullanishi. Mani ham muvaffaqiyatli narsa, men ertalab kechgacha faqat shu Xudoga shukr baxtli odamman. Mani hobbiyim, ishim, hayot tarzim mana shu IT orasida yuradi. Boshqa narsa yo'q. Uni orasida men diving shug'ullanishim mumkin, lyjada qatnashishim mumkin, boshqa narsa u hobbi emas, u просто ништяки жизни bo'ladi-ku shunaqa. Lekin shu passion va bitta narsaga fokus qo'yib, maqsadlar qo'yib ishlash bu juda bir muhim narsa. O'ylaylarki, agarda sizlarda bugungi kuningiz ertalabdan turib
uxlashga kechagi kuningizdan farqi bo'lmagan bo'lsa va ertangi kuningiz agarda bugun soat 6 da turgan bo'lsangiz, ertaga soat 5 da emas. Bugun yugurmagan bo'lsangiz, yoga qilmagan bo'lsangiz, boshqa narsa qilmagan bo'lsangiz, siz chiqib bo'lishingiz sizning hayotingiz 5 yildan keyin o'zgaradi. O'zgarmaydi. 5 yildan keyin xuddi shunaqa 10-15% yiliga o'sasizlar. Bu o'sish emas IT'da. Growth hacking. Juda tez o'sish kerak. Juda tez o'sish uchun har kungi ertangi hayotingiz kechagiga farqli bo'lishi kerak. Bu fundamental narsa. Shuni aytmoqchi edim. Rahmat. Razbek Adhamov. Rahmat Kotakon. Sizga ham savolim bordi. O'sha mana shunaqa kirlar, mana shunaqa kreativ ideyalar, masalan, mangust, narkotik. U sizga nima ilhom beradi o'zi? Kitob o'qish kerak ko'p. Kitob o'qish kerak ko'p. Va ana vnimatelni hayotga qarab, har kuni har bir narsada, o'simlikda, tabiatda, hayotlarda oldin shayxlar aytadi, yoningda it o'tib ketsa ham, bu seni hozir shayxing bo'lishi mumkin deyishardi. Rahmat Kotakon. Lasbek Atqalov. Rahmat. Navbatdagi spikerimiz tadbirkor, IT yo'nalishi bo'yicha freelancer Zafarbek Ibrohimov. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Odilbek akamni mana shunday bir muvaffaqiyatli bilan tabriklayman va sizlarni ham albatta tabriklayman. Va o'ylaymanki, mana shu unicorn loyihasini a'zosi bo'lganinglar, mana shu bir kelajakingizda katta burilishga sabab bo'luvchi narsaga kirishga, mana shu joyga kelishga qaroringlar o'ylaymanki, hayotingizdagi eng yaxshi bir qarorlaringizdan bo'lib qoladi. O'zi aytishadi, hayotda bir dahshatli muvaffaqiyatga erishish uchun ham arzimagan 2-3 ta zo'r qaror yetarli ekanda. Har kuni ertalabdan kechgacha mana Lazzak ham aytganda qali foydasiz qarorlar bo'ladi-yu. Shunaqa har kuni to'g'ri qaror qilish shart emas ekan. Bitta, ikkita kulichvoy hayotda burilishga sabab bo'luvchi qarorlar bilan butun hayot o'zgarishi mumkin ekan. O'ylaymanki, mana shu qaroringlar sizlarni mana shu hayotingizdan o'zgarishiga sabab bo'ladigan qarorlardan biri bo'lib qoladi. 2007 yil boshlagan bo'lsam, IT karyerani shu o'qish umuman qiziqib, o'qishni boshlab, o'rganib, IT nima ekan, o'zi dasturchilik nima ekan deb yurib o'rganishni boshlagan bo'lsam, bizda sal resurslar kamroq bo'lgan. U paytlarda mana YouTube hali bu darajada bo'lmagan. O'zbekistonda yetuk mutaxassislar, biz qarab havas qiladigan, so'rab savollarimizga javob oladigan ustozlar kam bo'lgan. Bo'lsa ham bir qidirib topish muammo bo'lgan. Endi hozir mana sizlarda juda ham katta. Endi biz yana bitta narsani eslayman. IT ni kitoblardan o'rganardik. Westminsterda o'qiganman. Westminsterda kutubxonasida katta-katta kitoblar bo'lardi. Mana akalar eslaydi, domlalarimiz mana shu kitoblardan o'rganardik. Endi hozir sizlarda mana bunaqa imkoniyatlar, ekosistemalar, mana bunaqa unicorn loyihalar bor. Shu yerda o'tirgan har bir akalarimizdan bizdan o'tmasanglar hisob emas. Chunki bu akalar bilan bizni, ya'ni sizlarni va bizni o'rtamizdagi farq, biz bilan biz kirib kelganda va sizlar hozirgi paytdagi farq, sizlarda juda ham katta qo'llaringizda resurslaringiz bor. Mana Odilbek akam loyihani maqsadini aytib o'tayotganda bitta narsani aytdi, shu katta kompaniyalar dedi. Asosiy maqsad bu katta kompaniyalarga yetib borishda bir qancha yo'llari bor, usullari bor. Avvalambor mana shu mahalliy kompaniyalardan trampling usulida, trampling sifatida foydalanib, mana data site kabi kompaniyalar boshqa o'tish mumkin yoki O'zbekistondagi katta-katta kompaniyalar, mana IPAMga o'xshagan kompaniyalar orqali ularni asosan chet elda mijozlari bor. Mana shu yo'llar orqali ketish mumkin. Va yana bir usuli hozirgi paytda ommalashayotgan Yevropa, Amerika, Kanada taraflarida juda ham ommalashayotgan kompaniyalar o'zi shuni ham bir ma'qul ko'rayotgan usullardan biri, ya'ni bu masofadan xodimlarni olib ishlatish yoki yana bir aytadigan bo'lsak, freelance sifatida xodimlarni ishlashi, ya'ni freelancerlik. Nimaga TopTal, Upwork kabi freelance platformalar rivojlanyapti? Nimaga ularning yildan yilga daromadi oshib boryapti? Nimaga u yerda xodimlar ko'payib boryapti? Uyga kirish qiyinlashib boryapti?
mana Hindiston, Pokiston kabi davlatlar nimaga mana shu platformalarda aktiv? Sababi bu yerda katta mijozlar ham bor. Mana shu katta aytilgan kompaniyalarning ba'zilari hattoki Enterprise Urvindagi mana shu Fortune 500 deydi, shu kompaniyalarni bir qanchasi, bir necha yuzda desam adashmagan bo'lardim, freelance xodimlardan albatta foydalanadi. O'ylaymanki, sizlarning oringlardan ham xudo xolasa aqlni eksport qiladigan katta-katta eksportyorlar chiqadi. Agar outsourcing kompaniya qiladigan bo'lsangiz, mana startup qiladigan bo'lsangiz yoki ishlasangiz, o'rgatsangiz, sizlar ham kimlargadir bilimingiz rivojlanadi. Har qanday IT-shnik bor ekan, har qanday IT kompaniyasi bor ekan, agar chet el loyihalari bilan, chet el mijozlari bilan ishlamasangiz, o'smaydi. Odam ham, kompaniya ham qachon o'sadi? Qachonki o'zi hali ozroq tayyor bo'lmagan ishni qilsa o'sadi. O'zingiz bilgan qo'lingizdan keladigan yoki o'zingiz urvingizdan past bo'lgan ishlarni qilib yursangiz, yo o'smaysiz, yo pastga qarab ketasiz. Endi biz O'zbekistonning iqtisodiyoti tan olamizmi, olmaymizmi, xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Ba'zi davlatlarning iqtisodiyotidan, ayniqsa IT yo'nalishida biroz, bir ikki qadam orqadamiz. Demak, o'sishni xohlaymiz ekan, albatta ularga ularni bozoriga intilishga majburmiz. Ularni bozoriga kirishimiz kerak, ulardan mijoz olishimiz kerak, ishlashimiz kerak. Ya'ni mana mahalliy kompaniyada ishlashdi foydalari ham bor. Bu ham yaxshi, boshlashga ham yaxshi, lekin faqat mahalliy kompaniyalarga va bu yerda uzoq qolib bir qotib qolishlikdan ko'ra ko'proq mana shu rivojlangan iqtisodiyotlarga ko'proq harakat qilishlarini maslahat bergan bo'lardim. Xudo xolisa menda bir reja bor. Shu rejani boshlash arafasida turibman. Loyihaning nomi IT Stars deyiladi. Ya'ni meni jahon bozoridagi o'zimni tajribam. TopTal platformasini bilasizlar. Mana shu TopTalga men O'zbekiston bo'yicha birinchi a'zo bo'lganlardan hisoblanaman. Adashmasam yo ikkinchi bo'lganman, yo uchinchi bo'lganman. 2015-yil a'zo bo'lganmiz. Upwork'da ham xuddi shunday, juda ham muvaffaqiyatli, endi juda deb deyolmayman, O'zbekistonda nisbatan boshqa bir agentstvalarga qaraganda birinchi raqamli freelance agentstva Tech Sales va mana shu tajribalarimdan foydalangan holda men O'zbekiston yoshlariga, aynan sizlarga, mana shu unicornchilarga kerak bo'lsa, jahon bozoriga chiqishga bir ko'maklashish niyatim bor. Ya'ni qanday bo'ladi? Ya'ni qanday bo'ladi? Muvaffaqiyatli har qanday insonda ikkita narsani bilishligi kerak. Birinchisi, kasbini zo'r bilish kerak. Ikkinchisi, karyerani zo'r bilish kerak. Mana bu izohlab beraman. Kasbni zo'r bilib, lekin karyera qilishni bilmagan odamlar bor. Ko'rgansizlar, masalan, 40 yoshda, 50 yoshda ham oddiy dasturchi bo'lib qolib ketgan, arzimagan pulga hali ham ishlab yuradigan insonlar bor. Hatto IT da ham. Yoki zo'r joylarni bitirib, zo'r joylarda tahsil olib chiqib ish topolmayotganlar bor. O'zi mutaxassis, biladi. Bu problema nima qaytdi? Problema. Problema mana shu inson karyera qilishni bilmaganida, o'zini sota olmaganida. Ya'ni o'zini sotish ma'nosi qanday? O'zini bozorda market qila olmaganida. Mana shu problema. Ya'ni albatta karyerani ham bilishingiz kerak. Mutaxassis ham bo'lishingiz kerak. O'ylaymanki, unicornda ishonaman 100% sizlarga mana shunda yetuk mutaxassis bo'lishga imkoniyat bor. Hamma narsa tashkillashtirilganiga ishonaman. Xudo xolisa o'rgansanglar, mutaxassis bo'lsanglar, endi karyera masalasiga keladigan bo'lsangiz, zo'r karyerani xudo xolisa mana shu loyiha IT Stars loyihasi orqali bir o'rganib, xalqaro maydonda karyera qilishni o'rgatish niyatim bor. O'zimni tajribamdan kelib chiqib, mana shu orqali sizlar bilan xudo xolisa hali yana ko'rishamiz degan umiddaman. So'zim so'ngida yana bir narsa aytmoqchi edim. Atrofga qarasam, muvaffaqiyatli va muvaffaqiyatsiz insonlarni, muvaffaqiyat ham o'zi bir nisbiy narsa, hamma uchun muvaffaqiyat har xil. Bir qarab tahlil qiladigan bo'lsangiz, ajratib turadigan faqat ikkita, bir dona narsa bor. Bu intizom. Sizni zo'r orzuingiz bo'lsin, zo'r rejangiz bo'lsin, zo'r mentoringiz bo'lsin, zo'r kompaniyada ishlang, intizom bo'lmasa baribir ham erishilmas ekan hech qanday yutuqqa. Intizom degani nima degani? Har kuni nimadir progress qilish,
vaqt xuddi mana sportchilar deydi, sportchilarda intizom bo'ladi, har bitta chempionda intizom bo'lgan. Ana shu intizom uchun u chempion. Har kuni intizom bilan maqsad sari bir qadam qo'yishlik kerak. Mana shu o'qish jarayonida ham, o'rganish jarayonida ham albatta intizom bilan intizom degani, ya'ni mana shu narsa stabilnost. Stabilni har kuni qilish kerak, qilish kerak, qilish kerak, to'xtatib qo'ymasdan. Aytmoqchi bo'lganim mana shu hammalarga rahmat. Zafarbek aka Ibragimov. Zafarbek aka, o'sha biz bilamizki chet elda o'sha musofirchilik bu oson emas. O'shaning uchun shu chet elda bo'lganingizda, Amerikada bo'lganingizda sizga motivatsiya nima berardi? Endi erkak kishiga eng katta motivatsiya oilasi, atrofdagilar. Hech qanaqa tashqaridan motivatsiya shart emas deb o'ylayman. Atrofdagi farzandlaringiz, ota-onangizning ko'ziga boqsangiz, ana shularni sizga bo'lgan ishonchi, sizga bo'lgan umidi yetarlicha motivatsiya beradi. Demak, sizning oilangiz sizga motivatsiya bo'lgan. Yonimda farzandlarim bo'lgan, ayolim, biz oila yuborganmiz. Ularni har kuni nonushtada menga boqib turishi, yana bugun nimalar bo'lar ekan. Zafarbek Ibrohimov, rahmat. Endigi navbatda PTP akademiyasining rivojlanish direktori Aziz Gaparov. Assalomu alaykum hammaga, aziz shu konferensiya ishtirokchilari, hurmatli mehmonlar, ustozlar, men bu yerda bir nutq so'zlayotganimdan bag'oyat xursandman. Men to'g'risi IT-chi emasman. IT-ga deyarli aloqam yo'q. Men bir 17 yildan beri marketing, savdo, biznesda tizimlashtirish yo'llarida ishlayman. Va buncha aytishning doirasida birinchi marta chiqyapman, to'g'risi. Men shu vaqtgacha O'zbekistonda IT rivojlanmagan, IT yo'q, IT-ni juda ko'p muammolari bor degan bir gaplar bilan, xayollar bilan yurar edim. Shu 3-4 oydan beri PDP akademiyasi bilan birgalikda ishlayapmiz. Konsultant sifatida kelgandim. Hozir sekin-sekin mana shu PDP akademiyasini tizimlashtirib, rivojlantirishga o'z hissamni qo'shishga harakat qilyapman va xudo xolasa kelajakda ham shu yo'nalishda ketish rejalarimiz bor. Shu yerga kelganimdan keyin O'zbekistonda ham IT v prinsipi rivojlanyapti ekan, IT-shniklar ko'p ekan degan bir xulosaga kelishni boshladim. Misol uchun bugun mana Musafar aka gapirishdi, Laziz aka, Zafar aka, Odilbek hammasi gapirib chiqqandan keyin bunaqa o'zimizni O'zbekistondan chiqqan o'zbeklar shunaqa katta-katta natijalarga erishyaptimi? Demak, bizda IT xudo xolasa rivojlanadi. Ayniqsa hozir PDP ga o'xshagan kompaniyalar, misol uchun hozir PDP boshlab berdi, bundan keyin boshqa kompaniyalar ham boshlaydi. Bizning xohishimiz faqat biz emas, boshqalar ham qism bu narsani. Umumiy maqsadimiz O'zbekistonda sizlarga o'xshagan bir iqtidorlar, zo'r-zo'r IT-shniklar bo'lsin, zo'r-zo'r bir shu sohani rivojlantirishiga hissa qo'shadigan insonlar ko'paysa, biz xursand bo'lamiz. Shu. Endi men biznesda ichida yurganim uchun sizlarga mana unicorn haqida ham bir qisqacha o'zim fikrimni bildirmoqchiman. Biznesda mana biron bir investitsion loyihalar chiqsa, biznesda egalari pul tikaymi, tikmaymi degan bir xayollar bilan yashaydi. Shu pul tikish tikmaslikda har xil faktorlar, har xil kriteriyalarda qaraydi. Misol uchun bu yerda ham unicornga bu katta investitsion proyekt, bir qanaqadir majburiyatlari bor va rahbariyat bilan birgalikda biz hammamiz bo'ldi, pul tikamiz. Biz mana shu narsaga investitsiya qilamiz dedik. Bu ham bir biznes loyiha. Qaysi kriteriyalar muhim deb o'ylaysizlar? Bormi fikrlar? Biznesga tikaymi, tikmaymi deganda. Ha? Pulni qaytishi zo'r. Yana nima? Rivojlanami yo'qmi? Yana nima? Reputatsiya, yana nima? Ha, o'sha pul qaytishi dedik. Zo'r zo'r fikrlar beryapsizlar. Biznesda mana kuzatuvlarim ko'p tadbirkorlar bilan ishlayman. Eng muhim
jihatlardan, faktorlardan yo mezonlardan biznesni baholashda, loyihalarni baholashda mana shu loyihaga ishonamizmi, yo'qmi? Mana shu loyiha ertadan keyin kelajagi bormi, yo'qmi degan mana shu hissiyot bo'lish kerak. Bu hissiyot bo'lmasa bizi rakamlar her doim rakamda mana finansistlar biladi, yaxshi ko'rsatsa bo'ladi. Investitsiya bilan ko'p yillar ishlaganlar ham zo'r qilib ko'rsatishi mumkin. Lekin biz ishonmasak bunga pul tikilmaydi. İkinci, yana kuzatganim, mana shu loyihani, mana shu biznes proyektni yaxshi ko'rish kerak. Agar o'sha investor mana shu loyihani yaxshi ko'rmasa ichidan, raqamlari zo'r bo'lsin, kelajagi zo'r bo'lsin, lekin yaxshi ko'rmayman bu narsani. Unda ham investitsiya qilinmaydi. Uchinchisi, mani kuzatuvim bo'yicha juda to'g'ri aytdilaring, foyda keltiradimi yo'qmi? U foyda pulda bo'lsin, qanaqadir brendi, image bo'lsin, bozorda egallash bo'lsin, va hokazo, va hokazo. Bular hammasi mana shu 3ta asosiy kriteriya mana shu unicorn proyektida bor. Biz bu proyektga ishonamiz, bu proyektni yaxshi ko'ramiz va xudo xohlasa katta foyda ham kutamiz bundan. Bu foyda deganda faqatgina moliyaviy foyda emas. Chunki bizga ko'proq sizlarning muvaffaqiyatlaring ertadan keyin mana shu biznesni rivojlantirishiga katta hissa qo'shadigan narsa. Nimaga ishonamiz mana shu proyektga va umuman nimaga PDP ga ishonyapmiz? Nimaga bu sohaga kirishib mana shu sohani kelajagi bor deyapmiz? Hamma aytyapti, dunyoda ham aytishyapti, IT ni kelajagi bor. Tam katta-katta fan kompaniyalarda gapirdik. Men sizlarga u kompaniyalarda gapirmayman-da, o'zimizning kompaniyalarga gapiraman. Chunki oxirgi o'zi men Angliyada ham, Rossiyada ham, chet elda katta xalqaro kompaniyalarda ham ishladim, lekin oxirgi 5-6 yildan beri o'zimizni tadbirkorlar bilan, o'zimizni biznes egalari bilan ishlayapman. Ishoning, o'zimizni biznes egalari, kichik va o'rta biznes O'zbekistonni asosiy biznesi bo'ladi. Aksariyati mana bozorga chiqsangiz, tam Abu Sahidagi bir tadbirkorlar bilan ishladim, har xil bir bozorda oddiy tadbirkorlar bilan ishladim, obrotlari yaxshi, ancha o'rta tadbirkor hisoblanadi. No, ruchka daftarda boradi hali ham. IT tizimi o'sha ruchka daftarda. Bu nima degani? Bu degani aslida bu zo'r degani sizlar uchun. Nimaga? Chunki bular ertaga sizlarga o'xshagan programmistlarga, sizlarga o'xshagan IT mutaxassislarga ehtiyoji juda baland bo'ladi. O'zbekistonda ayniqsa juda katta talab kutyapti degan bir o'zimni bir shaxsiy fikrim bor. Chunki chet elga ketish, fan kompaniyalarda ishlash, mana bu yerdagi katta-katta misol uchun EPAM'ga o'xshagan kompaniyalar ham kirib boryapti. Bu ham bir O'zbekiston bozorida ham ertaga sizlarga ish o'rinlari, yangi-yangi imkoniyatlar, shunga o'xshagan bir nima deydi, imkoniyatlaringiz zo'r bo'ladi degan bir nimamiz bor, taxminimiz bor, ishonchimiz bor. Mana shu ishonchni oxlashda, mana shu natijalarga erishda bu yerda juda zo'r takliflar berildi, maslahatlar berildi. Haqiqatdan ham hammasiga qo'shilaman. Disiplina ham muhim, biznesni tushunish muhim. Misol uchun Muzaffar aka aytishdi, men 100% qo'shilaman. Juda ko'p IT mutaxassislari bor. Men o'zim klient sifatida ishlaganman. Misol uchun ERP tizimlarini joriy etishda klient sifatida ishladim. Har xil bir prilojeniyalar, veb-saytlar razrabotkasida klient sifatida IT kompaniyalarga murojaat qilaman. Aksariyati biznesni tushunmaydi. Biznes proseslarini tushunmaydi. Juda qiyin ular bilan ishlash. O'shaning uchun sizlarda faqatgina mana shu IT muhim, programmirovaniya muhim, lekin o'sha Muzaffar aka aytgandek, qolganlar bilan qanaqa bog'liqligim bor. O'sha klient uchun nimalar qilib berishim mumkin degan bir xayollar. Buni uchun nima qilish kerak? Lazzaka aytgandek, ko'p kitob o'qish kerak. Har xil dunyo qarashingizni kengaytirishingiz kerak. Bitta mana shu bo'ldi, men programmist bo'laman. Endi mana shu programmirovaniyada zo'r ekan mana, kelajagi zo'r deyishdi o'sha konferensiyada, demak zo'r bo'lib ketaman degan xayolga bormang. Chunki programmirovaniya mana tushuncham bo'yicha IT sohasiga birinchi qadam.
mana endi bir qadam qo'yibsizlar. Dal shu o'smoqchi bo'lsangiz, bu yo'nalishda sal dunyo qarashni kengaytirib, boshqa bir o'sha yoningizdagi sohalarga ham qiziqib, hech qachon to'xtamang. Va so'nggi bir maslahat desam bo'ladi. Obязательно, mana siz hozir kirdingiz, mana shu sohada yurasiz. Mana men ko'proq tadbirkorlar bilan ishlaganim uchun ularni muvaffaqiyati bilan solishtirmoqchiman. Qaysi biri muvaffaqiyatli bo'lgan? Bilasizlarmi, qaysi biri muvaffaqiyatli bo'lgan? Nima deb o'ylaysizlar? Ha? Qat'iyatlisi, maqsad qo'ygan, zo'r, yana nima? Eskidan to'xtab qolmagan, yana nima? Nima bo'lgan? Qadriyatlari zo'r. Hammasi qo'shilaman hamma gapga. Yana bitta narsa, muhim narsa, mana shu hammasi nimaiki qilmasin, o'ta yaxshi ko'rib qilgan. Yaxshi ko'rib qilmasangiz, qilmay qo'yavering. Chunki hech narsa bo'lmaydi. Hech narsaga erishmaysiz. Bu yerda Zafarbek aytgandek, qaysidir yoshgacha borib qilib yuraverasiz, rutinada yurasiz. Lekin qilyapsizmi? Yaxshi ko'rib qiling. Biz o'sha qilayotgan ishingizni yaxshi ko'rib qiling. Yaxshi ko'rgan ishingizni qiling. Ha, mana shu bir qisqa qilib tugatadigan bo'lsam shu. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Azaka Gaparov. Azaka, sizga ham savolim bor. Endi uzr, kechirasizlar meni, o'sha savollarim juda ko'p. O'sha sizga savolim, sizni eng yoqtirgan kitobingiz qaysi? Men eng yoqtirgan kitobim bu sahnada aytsa bo'larmikan? Bu yerda bularga taalluqli bo'lgan yaxshi ko'rgan kitobim, men Stephen Covey'ning kitobini juda yaxshi ko'raman. Ko'p yil oldin o'qiganman, qayta-qayta o'qiyman, har doim nimadir o'sha yangi narsa topaman. Muvaffaqiyatli insonlarning 7 xislati degan bir kitob bor. Balkim ko'pchilik o'qigandir. O'sha agar o'qimagan bo'lsanglar, o'sha kitobni o'qishga tavsiya qilaman. Rahmat. Aziz do'stlar, mutaxassislar, bizni oxirgi o'sha spikerimiz tomonidan video lavha jo'natilgan. Google da ishlaydigan o'zbekistonlik IT mutaxassis Nodir Nazarov. Marhamat. İsmim Nodir Nazarov. Google kompaniyasida dasturchi muhandis bo'lib ishlayman. Mana shu siz ko'rib turgan binolar hammasi Google kompaniyasiga tegishli. Rostda bu yerga kelish oson bo'lmagan. Juda ham uzoq va mashaqqatli yo'lni bosib o'tganman. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsam, agar 4 yil bakalavrni O'zbekistonda o'qiganman, keyin 2 yil Koreyada kompyuter tarmoqlari xavfsizligi bo'yicha magistraturani, undan keyin Amerikada 1 yil dasturlash bo'yicha 2-chi magistraturani o'qib, jami 7 yil vaqtimni oliy ta'limda o'tkazganman. Bundan tashqari Amerikada o'qish uchun juda katta miqdorda pul sarflaganman. Bakalavrni ilk yillarida bizni universitetimiz ham endi yangi tashkil topgan bo'lgani uchun kompyuterda ishlashga imkon bo'lmagan, chunki o'sha vaqtlar bizda kompyuter ham bo'lmagan. Keyinchalik o'zimni shaxsiy kompyuterimga ega bo'lganimdan keyin ham to'siqlar ko'p bo'lgan. Misol uchun bizni tengdoshlarimiz, aka-opalarimiz yaxshi eslashadi. Modemdan chiqadigan tovush quloqlarini o'sha asablar tegadigan bir
tezligi 50 megabit sekundga 50 kilobit degan 50 kilobit sekundga ham chiqmaydigan internetda ishlab ma'lumot qidirib o'rganganman. Bu gaplarni aytishimdan maqsad agar o'sha vaqtdagi sharoitlar bilan hozirgi vaqtdagi imkoniyatlarni solishtiradigan bo'lsak, yer bilan osmoncha farqi bor. Internetda sifatli onlayn kurslar ko'p. Umuman kitoblar, internetda resurslar juda ham to'lib ketgan. Aytmoqchi bo'lganim, hech kimda dasturlashni o'rganmaslik uchun, o'qimaslik uchun, ishlamaslik uchun chiqib sabab bahona yo'q. Mana hozir ko'rib turgan ukasinglarimga qarata aytardimki, sizga yaratib berilgan sharoitlardan, imkoniyatlardan maksimal ravishda foydalaning. Bugunda charchamang, sizlarni o'qishlaringizda, ishlaringizda, bugundagi sa'y-harakatlaringizda rivoj, muvaffaqiyatlar tilab qolaman. Zerikmadingizlarmi? O'zimizga qilaylik. Kayfiyat tushdim. Biz bilamizki, vaqt bu eng qadrli ne'mat. Buni ham orqaga qaytarib ham bo'lmaydi. Sotib ham olib bo'lmaydi. O'shaning uchun bugun yakshanba kuniga qaramasdan bizning spikerlarimiz, mutaxassislarimiz, mehmonlarimiz bizga vaqt ajratganingiz uchun kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat kattakon. Xo'p, ikkinchi qismga o'tiladi. Bu unicorn haqida qisqacha ma'lumot bo'ladi. O'shaning uchun agar ruxsat bersangiz, bizni mutaxassislarimizga, bizni spikerlarimizga rahmat aytib, ularga ruxsat bersangiz. Endigi navbatni PDP Academic Department rahbari Alisher Davratovga so'z beramiz. Assalomu alaykum. Sinfdoshlar va bizani talabalarimiz. Talabalarimiz deyishim bejizga emas. Mana kuzatib kelyapman imtihonlardan, boshqalardan. Hozir asosan sinov oyida o'qiyotgan bo'lsangiz ham, o'ylamanki, shu sinov oyida o'qiyotganlarning 90-95% asosiy kurslarga bemalol o'ta oladigan qobiliyatga ega bo'lgan talantlar. Men aytishim shart bo'lgan, ya'ni esimdan chiqib ketmasin deb bo'lgan gaplar bor, o'shani ro'yxat qilib olganman, mabodo qolib ketmasin deb. Endi PDP akademiyasini asosiy nimasi, yutuqlari nimada, nima uchun shu yutuqlarga erishgan? Birinchi navbatda men o'ylaymanki, mana shu talabalarga bo'lgan yondashuv, ya'ni biz talabalarni xuddiki bir student yoki bo'lmasam bir begona shaxs sifatida emas, o'zimizni jamoamizni a'zosi sifatida ko'ramiz. Mana shu narsa o'ylaymanki, bizani o'sha PDP akademiyasini asosiy yutuqlarga erishishga sababchi bo'lganlardan biri. Xo'p, endi mana ko'p aytildi, hozir muvaffaqiyatga erishish. Ya'ni siz mana shu unicorn loyihasi orqali muvaffaqiyatga erishaman deb loyihada ishtirok etyapsiz. Endi muvaffaqiyatga erishishi ayrim omillari borki, bularsiz iloji yo'q. Ya'ni birinchi navbatda mana ko'p takrorlandi, aytildi. Asosiy, eng asosiysi bu maqsadni aniq belgilab olishimiz kerak. Maqsad aniq bo'lmasa, maqsadsiz harakat bu hech qayerga olib bormaydi. Demak, maqsadni siz aniqlab oldingiz, maqsadni aniqlab olganimizdan keyingi asosiy omillardan biri o'sha maqsadga qarab biz harakatlarimizni belgilab olishimiz kerak, ya'ni rejani tuzib olishimiz kerak bo'ladi. Rejalar tuzilgandan keyin albatta o'sha tuzilgan reja asosida biz intizom bilan harakatni to'xtatmasligimiz kerak bo'ladi. Endi bu harakatlardan tashqari albatta o'zini ustida ishlash boshqa omillar ham bor. Demak, bizada maqsadni biz belgilab oldik, endi reja, ya'ni bajaradigan ishlarimizning rejasi. Birinchi navbatda biz sizlarga 4 ta yo'nalishni aniqlab berdik. Mana shu 4 ta yo'nalishdan birini tanlagan holda
harakatlarni boshlashimiz kerak. Endi harakatlarda o'sha yo'nalishlarni o'zini rejasi bor. Ya'ni aytaylik 4 ta yo'nalishimiz bu Java backend, front end, Android hamda Flutter yo'nalishlari bo'lsa, o'sha yo'nalishlarni, demak, yo'nalishlar bo'yicha kuchli mutaxassis bo'lish uchun tuzilgan rejalar, xalqaro standartlarga mos keladigan hamda hozirgi kundagi texnologiyalarni talabidan kelib chiqqan holda tuzilgan rejalar bu asosiy omil hisoblanadi. Endi rejalardan tashqari bizda reja bo'lgani bilan harakatni harakat ham bo'lgani bilan sizni maqsadga eltuvchi bir nima deydi? Maqsadga eltuvchi yo'lda sizni qo'lingizdan tortib o'sha maqsad sari yetaklovchi. Bu ham bir juda muhim omillardan biri. Bizda mana shu 4 ta yo'nalish bo'yicha kuchli mutaxassislar, xalqaro darajadagi xalqaro bir tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarimiz bor. Albatta, bular sizni o'sha sizni belgilab qo'ygan oliy maqsadingizga yetishish uchun jonlarini berib ishlashadi. Yana bitta narsa borki, PDP akademiyasi biror bir o'sha IT ta'lim sohasida biror bir yangilikni O'zbekistonda bir amalga oshiradigan bo'lsa, bu narsa keyinchalik boshqa bir ta'lim muassasalar tomonidan ham amalga oshirilyapti. Bu juda ham yaxshi. Bu narsa birinchi navbatda shu o'zimizni O'zbekiston yoshlari uchun juda ham yaxshi narsa hisoblanadi. Bizdagi mana shu unicorn granti loyihasi aynan sizga muvaffaqiyatga erishishingiz uchun kerak bo'ladigan barcha narsani beradi. Faqat endi sizdan harakat o'qish shu narsa talab etiladi. Yana bitta maslahatim bor. Mana o'zi mentorlar bilan gaplashganda ham ko'p aytaman bu narsani. Bizda o'qish jarayoni aytaylik taxminan bir 10 oycha deb hisoblaydigan bo'lsak, 40 hafta, 9 oylik, masalan 7 oylik kurslar nimalarimiz, mutaxassisliklarimiz bor. Bu jarayon uzoq vaqt davom etadigan jarayon. Bu jarayonda siz motivatsiya boshida olgan motivatsiyangiz oxiriga borgancha yetmay qolishi mumkin. Buning uchun ham biz albatta turli xil tadbirlarni, turli xil mana shunaqangi motivatsiyangizni ko'tarib turadigan tadbirlarni amalga oshirib boramiz. Bundan tashqari programmist, dasturchi o'zini o'zi ham motivatsiyasini ko'tara oladigan bo'lishi kerak. Mentorlar bilan gaplashganda men aytardim, bolalarning motivatsiyasi har doim birinchi navbatda o'zini o'zini motivatsiyasini ko'tarsin. Buni qanaqa amalga oshirish mumkin? Masalan, kod yozasizda, kodni natijasini ko'rish uchun uzoq vaqt uni to'liq yakunlab, keyin natijasini ko'rasiz, to'g'rimi? Men aytaman, kod yozayotgan payti kichik bir qismini yozsin-da, o'sha joyini natijasini ko'rsin, o'shandan o'zi rohat olsin, o'sha narsa buning uchun motivatsiya bo'ladi deyman. Uzoq oxirigacha borib, masalan, oxirda ko'raman natijani deb o'tiradigan bo'lsa, motivatsiyasi tushib ketishi mumkin. Bu loyihani biz yillar oxiriga qadar yanada bir kengaytirmoqchimiz. Kengaytirmoqchimiz deganim, aynan unicorn ta'lim granti doirasida yillar oxirigacha 1000 ta talabani shu grant loyihasida o'qishini biz xudo xolasa ta'minlashni niyat qilganmiz, rejalashtirganmiz. Boya aytdim, PDP boshlab bergan biror bir yangilik, biror bir nimani tendensiya bo'lib qoldiki, boshqa o'quv muassasalari ham mana shu narsani davom ettirishyapti. Men misol qilib sanab aytib berishim mumkin. Oldinlari mana 2017-yildan oldin IT yo'nalishida mutaxassis tayyorlaydigan birorta xususiy ta'lim muassasi yo'q edi. Bu narsani PDP boshlab berdi. Qanaqangidir kurslar bo'lishi mumkin, masalan, bitta dasturlash tilini o'zini o'rgatadigan yoki nimanidir qaysidir texnologiyani o'rgatadigan kurslar bo'lishi mumkin, lekin to'liq mutaxassis sifatida qadr tayyorlaydigan birorta o'quv muassasi bo'lmagan. Mana shu narsani PDP boshlab berdi. Hozirgi kunda ko'ryapmizki, bunaqangi xususiy muassasalardan bir nechta. Yoki bo'lmasam onlayn ta'lim jarayonidan PDP akademiyasi tomonidan boshlandi. Hozirgi kunda aynan onlaynning o'zida
kadrlar tayyorlovchi bir nechta xususiy muassasalar bor. Yoki bo'lmasam platforma mana pandemiya paytida biz bekor o'tirmadik deb platformani shakllantirdik, onlayn tarzda ta'lim oladigan. Bunaqangi platformalar ham hozirgi kunda bir nechta bo'lib mana bir nechta chiqib kelyapti. Va mana shu unicorn loyihasini ham xudo xolasa mana bugun start beradigan bo'lsak, bunaqangi loyihalarni boshqa ta'lim muassasalari ham start berishini biz juda ham xohlaymiz. Bu narsa biz O'zbekistonimiz uchun, o'zimiz yoshlarimiz uchun juda ham katta bir umidni, katta bir natijani beradi, xudo men o'ylayman. Hammaga assalomu alaykum. Men ismim Begzod, shu unicorn loyihasining rahbari bo'laman. Hammalar bilan tanishib ulgurdik. Mehmonlarni kuzatib olib, endi bafirja o'zimiz gaplashamiz. Bu yerda ko'p chiroyli gaplar bo'ldi. Unicorn haqida, Fang kompaniyalari haqida, umuman dasturchilarni qanday zo'rligi, mazza qilib yashash haqida. Hammasi rost, faqat 10 oydan keyin-da. Shuning uchun men bu yerda 10 oydan keyin nima bo'lish haqida gapirmoqchi emasman. Shu 10 oy davomida nima bo'lishini gapirmoqchiman, xudo xolasa. Unicorn loyihasining maqsadlari, o'sha o'zingiz eshitgandek, juda ham oliy, juda yuksak maqsadlarni oldimizga qo'yganmiz. Ko'pchilik masalan erishish mumkin emas deydi. Va shu maqsadlarga erishish uchun bizda hamma narsa bor deb o'ylayman. Mana saralab 400 ga yaqin iqtidorlarni saralab oldik. Hammasi matematikadan, ingliz tilidan yoki dasturlashdan bazaviy bilimi bor. Undan tashqari yillar davomida sayqallab chaqlangan dasturiy programma, tajribali mentorlar va mana shaxsiy fikrim bo'yicha o'sha o'rganish uchun eng muhim bo'lgan muhit bor. PDP binosiga kirganlar buni tasdiqlashi mumkin. Shu eshigidan kirishinglar bilan, eskalatordan ko'tarilishinglar bilan havosi o'zgaradi. Kirgandan keyin hamma o'quvatdi, hamma dvijuhada bir narsalar qiyotdi. O'qigingiz keladi, o'rganganingiz keladi, o'zingizni ishlagingiz keladi, Instagram bilan Telegramni o'chirib, noutbukka yoqib ishlagingiz keladi. Shunaqa muhit bor. Sizlarni bu bilan ta'minlagan PDP'ga va PDP jamoasiga men kattakon rahmat etardim. Unicorn loyihasi avgustni boshidan beri hozirgacha kelgan bo'lsa, 1000dan ortiq arizalar ko'rib chiqildi. Shularning orasidan 660 ta Zoom intervyu, Zoomda suhbat bo'ldi. Bu 660 tadan tashqari shu juda ham tirishqoli PDP ni binosiga kelib 10dan ortiq bola offline intervyu qilib ketdi. Bularning orasidan 450 tasi intervyudan o'tib imtihon topshirdi. PDP binosida hammalar topshirgan imtihon. 450 ta odam imtihon topshirdi. Shulardan 371 tasi imtihondan o'tib hozirgi darajaga sinov oyi 4-chi bosqich saralashiga yetib keldi. Biz juda ham harakat qilamiz shu 370 tani maksimal tarzda yana kamaytirishga shu bir oy ichida. Nimaga desanglar? Yo'q. To'g'ri tushuninglar-da, PDP hozir mana ko'p gapirildi, reformatsiya bo'ladi. O'quv markazi emas uji. Bu akademiya, katta ekotizim. Biz songa emas, sifatga ishlashimiz kerak. Agar songa ishlaganimizda 1000 ta odamga tekinga o'qitib grant bergandan ko'ra yangi filial ochib pul to'laydiganlarni o'qitsanimiz bizga foydaliroq bo'lardi-da. Lekin biz oldimizga 1 yillik, 2 yillik emas, 10 yillik, 20 yillik maqsad qo'yganimiz uchun hozirdan biz o'zimizni va sizlarni qiynashni boshladik. Bunaqa saralash, o'tkazish uncha-muncha DTMlarni qo'lidan kelmaydi, lekin biz bir oyda shuni amalladik. Shu saralash jarayonida, intervyu jarayonida va umuman shu unicorn loyihasiga qanaqadir hissa qo'shgan PDP jamoasiga kattakon rahmat aytaman. Ism etsam kimdir xafa bo'lib qolishi mumkin, shuning uchun hamma PDP ichilarni shu darajaga yetib kelganimiz bilan tabriklayman. Xo'p, sal cho'zilib ketdi, uzr. Mehnat baxtning otasidir degan shu kishini masana bildim, sal notanish ekan. Mana Alisher aka aytdilar, Zafarbek aytdilar, Lazaga hamma shu haqida aytyapti, mehnat, intizom. Intizomni biz ham bilamiz, intizomsiz natijaga erishish qiyin. Men o'zim bootcamp bitirganman, bootcampda o'qigan, onlaynda o'qigan bo'lsak ham, biz o'sha aytishgandek, mana bolalar tasdiqlaydi, ertalab bootcamp bilan uyg'onardik, kechasi bootcamp bilan uxlardik.
Ve shunaqa rejimda o'qigan barcha bolalar o'sha IPAMga laboratoriyasiga kirdi. Yuzlab odamlarning orasidan kirishdi. O'zligi ketishgan bo'lsa, darsga tashabam ketishdi. Mensimasdan. Hozir o'zimizning kursdoshlar shu mahalliy bozordagi IT kompaniyalarda ishlashyapti. Kimdir stajirovkada, kimdir katta oylikda, kimdir o'sha o'zini ustida ishlash jarayonida institutga qaytib ko'proq nima qilyapti? Ustida ishlayapti. Va muhimi o'sha biz kam bo'lmadik bootcampda o'qib. Lekin bitta xulosa chiqarganimiz bu o'sha bootcampda intizom muhimligi. Biz PDP'de hozir yangi programma bo'yicha har kuni haftasiga 5 martada 4 soatdan sizlarni bitta joyda ushab o'sha intizomni qanday tashkil qilmoqchimiz, aytib bersam. Birinchi qoida bu kechikish. Darslarga har bir talaba doim o'z vaqtida kelib aktiv qatnashishga majbur va shart. Kimda kim 10 minutga kech qolsa, u o'sha kuni bo'lmadi deb hisoblanadi. Davomatiga minus tushadi. Mentorlar bu haqida ogohlantirilgan. Bitta mentorimiz daje 10 minutdan keyin darsga kirg'azmaydi ham. Bu mentorni o'zini xohishi va biz buni qo'llab-quvvatlaymiz. Kimda kim bir oy davomida o'qishni bir oy davomida 3ta minus oladigan bo'lsa, chetlashtiriladi. Unicorn'dan shartta chetlashtiriladi. Uni aqliy salohiyati, matematikadan bo'lgan bilimi, boshqa medallari bizga o'tmaydi. Chunki bizga intizom kerak va o'sha intizomlik, unicorn'ga mehr, e'tibor, vaqt ajrata oladigan bolalar bilan faqat natijaga erishamiz, oxirigacha boramiz. Bizga mehr bermaydigan, o'sha biz sizlarga bergandek mehr, e'tibor bergandek mehr bermaydigan bolalar bilan biz boshidayoq xayrlashib qo'yganimiz yaxshi. Chunki natijaga hamma yetib bormaydi, lekin yetib borgandan keyin o'sha mevasi shirin bo'ladi, xudo xolisa. Ikkinchi qoida bu har bir darsda mentorlar tomonidan talabalarga baho qo'yib boriladi. Hozircha buni 1 balldan 5 ballgacha deb olib turdik va har oy oxirida yoki bir modul oxirida shu reyting summasi hisoblanib, talabalarni yaxshi o'qiyot, yomon o'qiyotga ajratib olamiz. Kimdir uzoq davomiy ravishda past reytingda yuraversa, u bilan suhbat o'tkaziladi va unicorndan chetlashtirilishi ko'rib chiqiladi. Behazil, o'sha o'zingizlar bilasizlar, bu tekin emas, hozircha tekin, lekin keyin pulini qaytarish sharti bilan va hammaga aytib o'tyapmiz, kim o'qishni boshlasa, sinov oyidan o'tib, keyingi bosqichga o'tgan bo'lsa, o'sha har oy shotchik aylanadi. Oylik to'lov yig'ilib boradi. Kimdir 1-oyda, kimdir 5-oyda Unicorn'dan chiqib ketadigan bo'lsa, bu shartnomada yoziladiki, pulini bittada qaytarishga majburiyat. Bu ham bir intizomga yetaklovchi motivatsiya bo'ladi deb o'ylayman. Uchinchisi, vaqti-vaqti bilan biz o'sha administratsiya desak, mentorlardan har bir talaba to'g'risida tavsifnoma olamiz. Fikrini bilamiz, izoh berdiymiz. Balki darslar davomida kimdir yaxshi natija ko'rsatyapti, kimdir parod qilyapti. O'shalarni haqida biz izoh olib boramiz. Shu o'qish jarayonida va kimdir haqida mentor salbiy fikr bildiradigan bo'lsa, u talabani ham unicorndan chetlatish to'g'risida komissiya ko'rib chiqadi. Nega komissiya deyapman? O'sha azgina sizlarga yonbosh uchun mentor etdi, sirasi ketdi emas, lekin o'sha 3ta 4ta kishi balki boshqa mentorlar bilan siz bilan suhbat o'tkazadi va katta ehtimol bilan o'sha o'zingizni mentoringizni fikri og'irroq tosh bosadi. Oldin aytib qo'y. Kengisi. Ha, unicorn loyihasi hozir o'ylashingiz mumkin, PDP faqat unicornni maqtayapti deb. Yo'q. Unicorn faqat nom, brand. Lekin unicornni ostida faqat ikkita mohiyat. Birinchisi bu odatiy o'sha PDPda yillar davomida mukammallashib borgan bootcamp o'qish tizimi. 9 oy yoki qaysidir yo'nalishda 7 oy, 10 oy, haftasiga 5 kun intensiv 4 soatdan ta'lim, yuqori nagruzka, uyqusiz tunlar va hokazo. Ikkinchisi aynan unicornga tegishli bo'lgani bepul o'qish, to'g'ri, keyin pulini qaytarish sharti bilan o'qish. Bu birinchi marta praktikada qo'llanilyapti, natijasiga biz xudo xolosa ishonamiz. Va shunga yarasha biz shuncha e'tibor, mehr berganimizga yarasha sizlardan ham mehr kutamiz, e'tibor kutamiz. Agarda biz kimdadir sezib qolsak, shu unicornni 2-o'ringa qo'yibdi, ko'chadagi ishlari, boshqa bir qanaqadir
muhimroq chiqib qolgan yumushlari bo'lib qolsa, hozirdan bilib qo'ysanglar bo'ladi, xayrlashib qo'yaveraylik. Bu yog'iga borsanglar, aytganda shotchik aylanadi, biza ham sizlarga vaqtimiz bekor ketadi, sizlarni ham bizaga vaqtingiz bekor ketadi. Yaqinda bir bola mendan so'radi. Nima dedi? Men dedi, ishdan bo'shab kelyapman dedi vaqtda. Hozir ishlardim, hozir ishdan bo'shashim kerak. Unicorn bir haftadan keyin boshlasam bo'ladimi dedi. Xo'p, ishdan bo'shasang nima muammo? Ariza yozgandan keyin 10 kun, 15 kun ishlab berishim kerak ekan vaqtda. Xo'p dedim. Tasavvur qil, bugun ishga bording, arizangni yozdingda, qaytib kelyotganda palakat bo'lib oyog'ing sinib qoldi, banisaga tushib qolding. Nima deysan? Sen to'g'ri tushuntiraman deyapti. Borib to'g'ri tushuntirgin dedim. Unicorn mana shunaqa loyiha. Yengillik kutmanglar iltimos. Chunki o'sha sizlarga pul tikilyapti, bu investitsiya, bu qaytish kerak, buning uchun biz kafilmiz. Ishga joylashishingiz kerak. Ertaga sizlarni Google, Microsoft tugul o'zimizani data site, MyTaxi, boshqa kompaniyalar ham qachon bu asliddan abror kelib, mana kompaniyamga 3000 dollarga kelar ekan, kutib o'tirgani yo'q-da. Shuning uchun biz sizlarni yaxshilab tayyorlashimiz kerak. Tayyorlashimiz uchun sizlar ham shunga mos bo'lishingiz kerak. Xo'p, endi self study ga kelsak, mavzuni voy, o'tkazish kerak edi buni. Mana intizom haqida aqlli gaplar. Self study. Men shuni qattadir eshitganman, endi nimasi, kim avtorligini topa olmadim-da. Yana case'dan boshlayman. Yaqinda, yaqinda emas, doim mendan so'rashyapti. Ingliz tili kurslari qachon ochiladi? Hammaga ma'lumki, PDP o'zini ichida ingliz tili kursi ochmoqchi. Nega? İkita maqsad bundan. Tashqaridagi kurslarning hammasi ham sifatli emas. Sifatlilariga biz ishonsak ham qimmat bo'lishi mumkin yoki bizdan uzoq bo'lishi mumkin. Aksariyati 80% bizani talabga javob bermaydi. Shuning uchun biz o'zimiz PDP ning ichida sifatli ingliz tilini o'qitish maqsad qilib, hozirda programma ishlab chiqilyapti. Yaqin kunlarda aniq datasini ayta olmasam ham, yaqin kunlarda bu ishga tushadi, kurslar ochiladi. Va shu savol nima bo'lyapti? Qachon ingliz tili kursi ochiladi? Biz o'qiymiz, uyoq bu yoq, men ingliz tilini bilmayman, lekin Unicorn'ga ingliz tilini bilish, to'y bitirish uchun, Unicorn'ni bitirish uchun ingliz tili bo'yicha bilim bo'lish kerak degan talab qo'yilgan. Xabaringiz bor. Shu savolni menga berishyapti-da. Nimaga siz kursi ochilishini kutyapsiz desam, shu o'qish uchun deydi. Nima xalaqa beryapti hozir o'qishga? PDP binosi ochiq, qo'lingda telefoning bor, PDP da internet tekin. Svet hammasi bor, konditsioner ishlab turibdi, qishda atopleniyasi bo'ladi. Shu tekin servislardan kirib, kuniga 20 ta, 30 ta so'z yodlab turishga kim xalaqit beradi? Mana mana shu self studyga tegishli. Va ingliz tili keysida aytamanki, har bir mavzu, har bir dars, har bir tushunilmagan savol, har bir tushunilmagan terminni ana bor ekan, YouTube, Stack Overflow va Google, aslini Google'dan qidirishni o'rganinglar iltimos. Sizlarni hech kim chaynab og'zingizga solib hazm qildirib qo'ymaydi. Mentorlarimiz albatta kuchli, lekin hammaga unaqa patvot qiladigan bo'lsak, sizlarni bog'cha bolasidek ertaga ishchilar ham qabul qilmaydi unaqa. Odam tayyor bo'lish kerak o'z ustida ishlashi uchun. Shuning uchun aytaman, o'ziga yordam bermagan odamga biz ham yordam bera olmaymiz. O'zingizlar, o'zingizlar ustingizda ishlashga harakat qilinglar. Va buni sizlarga ta'minlash uchun biz tomonidan PDP binosi, internet svet, zo'r muhit, o'zingizlarga o'xshagan iqtidorli kursdosh talabalar yoningizda o'rtoqlarni ta'minlayapmiz. Sizlar 4 soat o'qidim, bo'ldi, ketdim uyga, dam olaman, ishimni qilaman, o'qishimga boraman emas. Dars tugadimi? Ey o'rtoq, sen nimani tushunding? Sen nimani tushunmading? Nimaga tushunmading? Men bu o'xshamadi, yordam ber, qilib birga mana men bolalarga o'xshab shug'ullanishingizni kutamiz biz sizlardan. Mana hozir ham shu bir hafta o'qish davomida ko'rayapman. Ayrim unicornchilar kechasi 9-10 da ketayotgan nimasini, holatini ko'rayapman. O'tirishibdi, ishlab, nima qilasizlar desam, mana shu uyga borib nima qilamiz deydi. To'ppa to'g'ri uyga borib nima qilasizlar? Instagram tutasizlarmi? Telegramda o'tirasizlarmi? Oila bo'lmasa, bola chaqangiz uyda kutmayapti. Ota-onangizga bitta telefon qilib, "Va'da dars qilmansiz, baraka top o'g'lim" deydi. Bo'ldi, o'tiraverasiz dars qilib. Shuning uchun coworking PDP binosida birga ishlashdan foydalaninglar. Networking.
networking nimaligini bilsanglar, tarjimasi tanish bilish. Shu mana sizlar 400 dan ortiq, yo'q, 370 va yana qo'shiladi. Shuncha yigit-qizlar saralanib, iqtidor bo'lib keldinglar, bir joyda o'qiyapsizlar. Xudo xolasi, xuddi shu sostavda 9-10 oydan keyin hamma junior, balki middle, developer darajasida o'zingizni his qilasizlar. Va xuddi o'zingizga o'xshagan yana junior, middle darajasidagi 400, balki 1000 dan ortiq dasturchilar bilan tanish bo'lasizlar. Community bo'ladi, Telegram gruppalar bo'ladi, kanallar bo'ladi, kimdir oldinda, kimdir orqada, kimdir bir-biriga yordam bergan, kimdir qaysidir kompaniyaga kirgan va o'sha kompaniyaga kirgandan keyin o'zini ko'rsatsa, ish beruvchi nima deydi? O'zingizga o'xshagan bolalar bormi yana deydi. Mana o'zimizda ham bo'lgan shu, men qatkadir borgan bo'lsam, chaqir PDP'dan deydi. O'sha mana shunaqa qilib bir-biringizga yordam berasizlar. Tanish bilish, do'st orttirish, bir-biri bilan konfliktga bormasdan iloji boricha kontakt o'rnatishga harakat qilinglar. Qo'poroq qilib aytsam, juma namozidan chiqqandan keyin hammani muloyim bo'ladi-yu. 9 oy shunaqa bo'lib beringlar. Mana hammalar snow protsessidan o'tib, mana hozir PDB'ga kirdinglar. Kim uchundir oson, kim uchundir qiyin bo'ldi. Shaxsiy fikrim bo'yicha ba'zi bir universitetlarimizdan ham daraja saralash sal qiyinroq bo'lgan bo'lishi mumkin. O'sha nima demoqchimanki, kirish qiyin bo'ldi bu loyihaga. Tan olib aytish kerak, endi kimdir qarshi bo'lishi mumkin. Kirish qiyin bo'ldi. Bitirish bundan ham qiyin bo'ladi. Bunga men harakat qilaman. Negaki qanchalik qiyin bo'lsa, qanchalik mashaqqati og'ir bo'lsa, mevasi shuncha shirin bo'ladi. Sizlar uchun ham, biz uchun ham. Keyin mana shu kirish qiyin deganda bir nima keldi menga? O'xshatish. PDP Unicorn mana kirdinglar, erishdinglar, bu pirog emasda, kelib erishgandan keyin yeb maza qilib nima qiladigan, o'sha men erishdim, yeb to'yib oldim emasda, bu bir trenajyor deb tasavvur qilinglar. Ungacha zo'rg'a bir narsa qilib erishdinglar, endi unga chiqib o'zingiz yana ham qiynab shug'ullanishingiz kerak natijaga erishish uchun. Shunaqa deb tasavvur qilinglar, iltimos. Yana bir marta aytaman, kimdir o'zini ertaga 3 oydan keyin bir narsa ishim chiqib qolsa ketaman, bir narsa bo'lib qolsa boshqa ishimni qilishim mumkin yoki kutib turadi desanglar, hozirdan xayrlashaveraylik. Talabgorlar juda ko'p, даже unda ham emas. Bizda 210 ta degan bo'lsa, 100 tani natijaga olib chiqsak ham bizga normalni. 100 ta bilan qilsak ham. Lekin o'sha 100 ta bilan xayrlashganimiz qolgan 100 tani natijaga olib chiqishga bizga yordam beradi. Shuni aytib qo'y oldindan. Lekin kim biza bilan oxirgacha borsa, o'sha hamma talablarni bajarib, kech qolmasdan, darslarda qatnashib, mentor etgan vazifalarni bajarib, tavsiyalariga quloq solib, oxirgacha borib, shu unicorn o'sha 6-chi oydan ma'lum bo'ladi kim qanaqaligi, o'sha darajaga borsa, u albatta ish bilan ta'minlanadi va o'sha oilasiga, kontraktiga, balki o'sha boshqa bir ehtiyojlariga o'zini o'zi pul bilan ta'minlay oladigan darajaga chiqadi. Va albatta o'sha dasturchi degan nomga erishadi. Xudo xolisa. Ha. Menimcha endi hozir oxirgi bir hafta davomida hammani qizdirgan savolni gapiraman. Fangga saralash. Fangga saralash deganda bizga yana sizlarni ishontirib yubordik shekilli. Fang degani bu nafaqat Facebook, Amazon va hokazo. Bu o'sha Yevropa, umuman chet el korxonalari. Bilasizki, O'zbekistonda masalan ishga yaxshi bir o'quvman akademiyani, bizning akademiyani bitirib zo'r student bo'lsangiz ham, yaxshi bir joyga borsangiz, agar sizda oldin dasturlash yoki IT sohasi tajriba bo'lmasa, bir 300-400 dollar sizga berishi mumkin. Zo'r o'qigan, yaxshi bir bilimli, talqovli bola bo'lsangiz, 300-400 dollar beradi. Shundan oyligingiz boshlanadi. Oyiga 10-15% o'sib boradi. Va o'sha bizada shunaqa 300-400 bo'lsa, O'zbekistondan tashqarida Qozog'istonda masalan 700, Rossiyada 1000, undan dalishi borsangiz 3000, shunaqa ketadi. U yashash sharoiti, hayot sharoitiga qarab o'sib boradi-da. O'sha bizim maqsad
o'shunaqa chet el kompaniyalarining talabiga mos bollarni hozirdan saralab olish. Hammaga tushuntirdim buni, yana bir marta aytib o'taman. Shu saralab olingan iqtidorlarning darajasi har xil. Kimdir oldin dasturlash bilan shug'ullangan, kimdir ingliz tilisi yuqori va matematika bilimlari ham yuqori. Kimdadir faqat ingliz tilisi, faqat matematikasi bor, ingliz tilisini tortish kerak, dasturlashni o'rgatish kerak. O'shunaqa bolalarni biz hozir hammani birdek o'qitadigan bo'lsak, kuchli bolalar sekinroq natijaga erishish mumkin. Ya'ni erishishi mumkin bo'lgan opportunity cost bor, erishishi mumkin bo'lgan vaqtdan sekinroq. Naborot o'sha boshlang'ich bazaviy bilimlari pastroq bo'lgan bolalarga og'irlik qilib qolishi mumkin. Shuning uchun nima qildik? Biz guruhlarni o'sha kuchiga qarab bo'lib, ularni tezroq natijaga erishishga harakat qilamiz. Qanchalik bizda o'sha Fang Group, endi nomi Fang bo'lgani bilan o'sha iloji boricha chet el kompaniyalariga harakat qilamiz. Fang Group'lar tezroq natijaga erishsa, qolganlarga e'tibor, mehr ko'proq bo'ladi. Ularni ham tezroq natijaga o'stirib, o'sha yoqqa olib borish protsessi tezlashadi degan fikrdamiz. Fangga saralash deganda hozirda 40 dan ortiq, 50 ga yaqin bolani o'sha Behzod aka bilan Shahboz aka katta rahmat saralab berishdi. Ingliz tili bilimi, dasturlashdan bilimi va matematika, logika bilimlari bo'yicha saralab oldik. O'sha bolalarning ichidan ham o'sha guruhlarga saralaymiz. Bir sir bo'lmasa bir nimani aytaman, shu hozirda biz o'sha Odilbek aka BDP jamoasi o'sha chet elda muvaffaqiyatga erishgan, kerak bo'lsa Google'da da ishlaydigan yoki umuman chet elda muvaffaqiyatga erishgan o'zlarining yurtdoshlar yaxshi dasturchi bo'lib yetishib chet ellarda nima deydi ishlab yurgan odamlarga biz chiqyapmizda, kelinglar bizani iqtidorlar bilan ishlab ularni ham o'zingizga o'xshatib tarbiyalanglar deyapmiz. Mana hozir bittasini topdik. U biz men deydi studentlarni olib 4-5 ta studentni olib harakat qilaman tayyorlashga dedi. O'sha men o'zim bu yo'lni bosib o'tganman. Men qanaqa bo'lishini, qattiq qilishini, o'ngqir-cho'ngqirni bilaman. Ularga ham shu narsani o'rgatishga harakat qilaman deyapti. Va shu protsessdan o'tib, balki 5 ta 6 ta bolani endi har birta ular ishlaydi, vaqti yo'q. 5 ta 6 ta bolani olib, mana shunaqa protsessdan o'tkazib, balki ikkitasi, balki bittasi bir natijaga erishish ehtimoli bor. O'shunaqa nima deydi? PDP mentordan tashqari, tashqaridagi fan trener, fan mentor bilan birga. Mana shunaqa mentorlarni ko'paytira olsak, bular ko'p. Har bittasi 5 ta 6 tadan olsa, qarabsizlarki, unicornning yarmi уже chet el tajribasini, chet elda o'sha bosib o'tilgan qadamlarni oldindan biladi, ko'radi. Lekin bunga erish uchun sizlardan ham katta harakat kerak. O'qishingiz kerak, izlanishingiz kerak, o'z ustingizda ishlashingiz kerak. Darsdan ortiqcha vaqtda bo'l, darsimni qilib oldim deb bekorchi o'tirmasdan yana ham ko'proq ishlashingiz kerak. Mana shu o'zim bilan bootcamp o'qigan bolalarni misolida aytaman. Nechinchi shu Java'ni 3-chi modulida уже ana manaman degan oldinga tortib ketadigan ana mana shu unicorn saralashidan bemalol o'tadigan bolalar уже kechasi uxlamasdan dars qiladigan payti, mentorga ko'p yozadigan, taqillatadigan paytlari keladi-da. Ana o'shanda sinib qolmaslik kerak. Endi nima qilaman? Menga kerakmi bu deb qolsanglar, unda o'shunaqa xarakteri slabiy bolalar bo'lsa, unda hozirdan xayrlashganimiz yaxshi. Kelajakda уже bu pulga aylanadi. Shuni esingizda tutinglar. Va oxirida o'sha xulosa qilib aytadigan bo'lsam, kelinglar niyat qilaylik. Men hozircha ko'p qo'rqinchli gapni gapirdim shekilli, jim bo'lib qoldinglar. Kelinglar niyat qilaylik. Shu hamma sinovlardan, mashaqqatlardan birgalashib, bir-birimizga yordam bo'lib, yetaklashib, shu oxirgi manzilga ham shu sostavda yetib borish niyat qilaylik. De, kimdir oqsasa yordam beraylik. O'sha kimdir yaxshiroq o'rganayotgan bo'lsa, yonidagiga o'rgatsin. Guruhdoshlarini tortsin. Bu konkurentsiya emas. Sizlarning konkurentinglar yoningizda o'tirgani yo'q. Sizlarning konkurentinglar Amerikada o'tiribdi, Singapurda, Malayziyada o'tiribdi. Shuning uchun harakat qilaylik, hammamiz birgalashib o'sha manzilni oxiriga yetib borishni. Shu gapim so'nggi edi. Kattakon rahmat. Navbatni bizani mashhur mentorimiz Koreyalik senior developer Xurshid aka Qurbonovga beraman. Assalomu alaykum hammaga. O'z oxirog'iga chiqishimga ikkita sabab bor. Birinchi sabab bu Begzod hammani duxini tushirgan bo'lsa, men vazifam ko'tarishim kerak. Bu birinchisi.
İkinci sebep, bilesizle yaxşı desert oxirda çıxadı barbir. Hop, sekin boshlaymiz. Bo'lmasa, hozirgi jarayonimizni men tasavvurimda qanaqadir bitta Versalda to'y bo'lyapti-da. Sanatkorlar kirib ketdi, hammasi o'tdi bo'ldi-da. Ovqatni tayyorlagan mentorlar bor-da bu yerda. Ya'ni kontentni tayyorlagan mentorlarni nomidan gapirish men vazifam hozir bu yerda. Chunki to'y zo'r bo'lgan bilan ovqat yaxshi bo'lmagan bo'lsa va iloji yo'q narsani, to'g'rimi? Mentorlarimiz hammasi turibdi va bosh powerimiz Alisher aka bu yerda. Mana shu joyda men o'zi Odilbekka ham rahmat aytmoqchiman. Nimaga? Shunaqa narsa bor. Human resource'dan to'g'ri foydalanish degan narsa bor. Agar Odilbek meni boshqa jamoaga qo'yganda mendan noto'g'ri foydalangan bo'lardi men. Programmist, matematik va education yaxshi ko'rgan odam sifatida, kontent yarata oladigan sifatida Alisher aka bilan bitta jamoada turishim to'g'ri va bu narsani xudo xolasa rezultatini yo'l-yo'lakay bizga yillar davomida ko'ramiz deb o'ylayman. Shuning uchun Odilbek sizga rahmat, to'g'ri joyga meni qo'yganingiz uchun. Xo'p. Endi asosiy ikkita temaga yondashaman men. Birinchisi unicorns, ya'ni unicorn o'qimoqchi bo'lgan talabalar va mentorlar haqida. Xo'p, bolalar, sizlar men hozirgacha bo'lgan mana Odilbek nechta talabani o'qitgan bo'lsa, u statistikani ko'rganda qanaqa talabalar muvaffaqiyatga erishadi va zo'r programmist bo'ladi ko'rgan. Menda ham xuddi shunaqa holat bo'lgan. Masalan, Koreyada o'qib yurgan vaqtimizda juda ham kuchli programmistlar bor va u programmistlar nega bunaqa kuchli ekan degan savol menda juda ko'p paydo bo'lgan. Va ularni o'rganib chiqilganda mana shu 3ta narsa, ya'ni sizlarda bor narsa ularda bo'lgan. Birinchisi matematikasi yaxshi bo'lgan hammasini. Ikkinchisi logikni fikrlashi va obязательно ularni tez uchish uchun ingliz tili muhim bo'lgan. Chunki chet elda hech narsa o'zbek tilida yo'q. Tushunarlimi? Demak, sizlar tanlangan talabasizlar. Sizlarda boshqalardan farqlaring bor va mana shu talabalar sizlar atrofda ko'rgan har qanday successful bo'lgan programmistlardan ham o'ta oladigan o'rinda bo'lishlaring, ishonishlaring kerak. Biz mana shunga ishonamiz. Chunki men o'zim shaxsan ko'rganman bunaqa programmistlarni atrofimizda juda ham kuchli bo'lgan. Masalan, ayta olamanki, diplomatiyani tugatib, magistraturani aytaylik, programmingda o'qib turib, shunaqa kuchli programmistlarni bilaman men Koreyada. Yoki Milliy universitetda ekonomika fakultetida o'qib turib, magistraturani IT'da o'qib turib, hozir Facebookda ishlab turgan akalarimizni bilaman. Tushunyapsizmi? Ularda nimasi bor desangiz, hammasida matematikadan 36 ta ishlab qo'ygan. Hayotda logikni fikrlashi yaxshi, ingliz tili bo'lgan, ya'ni kamida 6, 6.5 oylisi bo'lgan mana shunaqa akalarimiz bilamanki, ularda juda ham bu narsa proses tez bo'lgan. Mana shu hamma talaba men bilgan 10 ta 15 ta programmistni o'rinidan o'ta olasizlar deb men hozir ko'rayman bu narsani. Tushunarlimi? Shuning uchun birinchi aytmoqchi bo'lgan tushuncham shu edi aslida. Va ikkinchisi mentorlar haqida gapirishimiz kerak. Mentorlarda aytilmagan o'sha kontent borasida gapiray. Bizlarda mentorlarni ikkita asosiy xususiyati bor. Birinchidan har bitta mentor bu novichok emas. Ya'ni har bitta mentor nechtadir loyihani amalga oshirgan va o'zini teaching skilliga ega bo'lgan mentorlar. Bu frontend bo'ladimi, backend bo'ladimi va hokazo hammasi. Shu yerda o'tiribdi hamma mentorlarimiz. Va ikkinchisi asosan ya'ni loyihada ko'p ishtirok etgan va asosiy narsasi bu yillar davomida shakllangan content plan. Tushunarlimi? Ya'ni любой bitta kurs sotmoqchi bo'lsangiz, birinchi nima o'tilar ekan darsda degan narsa bo'ladi. Bu ayniqsa Java backend bo'yicha, frontend bo'yicha, mobile bo'yicha, Android, Flutter hammasi bo'yicha bizga yillar davomida xalqaro tajribani solishtirgan holatda juda ham chiroyli content qildik. Mana shu bizning to'yimizdagi asosiy oshimiz hisoblanadi. Mana shu bizni sizlarda programmist bo'lishlaringiz ta'minlab beradigan content plan tayyorlagan bu hamma mentorlarimiz. Aytmoqchi bo'lgan gapimiz ikkinchisi. Xo'p, endi bitta ozgina aqlli gaplarga o'tamiz. Mani nazarimda shunaqa. Mani nazarimda ota bilan ustozni hayotda bitta o'xshash merch bo'ladigan vazifasi bor. Agar hamma otada shunaqa bor, onalar haqida hozir to'xtalmaymiz, otalar haqida. Ota har bitta otadan so'rab ko'ringki, o'zi yashab o'tgan yo'ldan bolasi yaxshiroq yashashini xohlaydi. Agar shuni shunaqa narsa yo'q bo'lsa, u otada men bilmayman unaqa otani. Va ustozda ham shunaqa narsa borki, o'zi kelgan yo'ldan uzoqroqqa o'tishga harakat qiladi shogirdini.
Mana shu ikkita narsa ota va demak ustozni asosiy merch bo'ladigan, demak vazifasi, rol, hayotdagi roli o'zi kelgan joydan uzoqroqqa otish. Mana shu. Xavotir olmasanglar bo'ladi, bu yerda hamma sportsmenlar juda yaxshi otamiz, xudo xolasa uchasizlar deydi. Keyingisi o'zimni shaxsiy tavsiyalarim bor. Shaxsiy tavsiyalarim bu kecha o'ylangan narsalar emas. Bu mana Koreyada magistratura o'qib, Koreyada deyarli 6 yil atrofida ishlab tajriba olgan maslahatlarimdan kelib chiqadi. Shu 9 oy davomida o'zlaringiz shunaqa plan qilinglarki, ertalab maqsad bilan uyg'oninglar, kechqurun yotganda ham maqsad bilan yotinglar. Bugun nima o'rgandim men PDB'ga kirib kelib va chiqib eshikdan chiqib ketguncha men shu bugun darvoza shuncha vaqtim yo'qotib nima o'rganib chiqib ketganman. Mana shu narsani 9 oy davom ettirsanglar, xudo xolasa sizlardan bizdan ko'ra 10 barobar yaxshi natija qiladigan kadrlarni men o'z ko'zim yetadi bu narsaga. Va ikkinchisi, men O'zbekistonda ko'rmagan narsani ko'rdim men Koreyada. Bu nima? Nima uchun koreys talabalari bizdan, ya'ni men o'zimdan ustun bo'lgan? Qanaqa xususiyati borki, koreys talabalarini ular universitetni tugatganda 95% programmist bo'lyapti. Bizda 5% ham bo'lmayapti universitet tugatganda. Degan menda bir analiz paydo bo'lganki, ko'rib hayron qolganman. Daje bakalavrda o'qiydigan talabalar magistratura o'qiydigan talabalardan ko'ra yaxshiroq ish qilar diplom zashtida. Buni sababi bor. Buni sababi bizda mana har backendda o'qiysizlar, frontendda o'qiysiz va hokazo. Yagona sama teamwork. Ya'ni nima qiladi desangiz, butun bir fakultet bo'yicha iOS app developmentga qiziqadigan bolalar avtomatik to'planadi bitta joyda. Va ular team bo'lib o'zlariga zadacha qo'yib project qilishadi. Chunki ishxonaga kirishning asosiy kriteriyasi nima o'zi? Rezumeda. Project qilganmi yo'qmi? Mana shu narsa. Tushunarli, ya'ni siz guruhda o'qiganda hech qachon meni yonimda o'tirgan odam menga raqib sifatida ko'rish kerak emas. Va siz o'zi komanda to'plab atrofingizdagi bilan project qilish harakat qilish kerak. Mana shu men O'zbekistonda ko'rmagan narsa. Va yana bitta narsaki, mana shu vaqtda kutubxonada joy bo'lmaydi hech qachon. Joy ochirat bilan 2 soatga olinadi ochirat Koreya kutubxonalari. Men O'zbekiston Milliy universiteti o'qiganda ko'rmaganman biror marta to'lganini. Bir marta ham ko'rmaganman, chunki kirmaganman deyarli. Nima demoqchimanki, men shaxsan o'zim o'qitadigan yo'nalish bor, ya'ni mobile app development sohasida kim men bilan o'qisa, men majbur qilaman uni teamwork qilib ishlashga. Va buni boshqa mentorlarimizga ham aytdim, Alisher akamga ham aytdimki, qanaqa teamwork qilib ishlashimiz kerak. Ya'ni bo'yina Begzo zo'r gap aytdilar. Sizlar tortishmoqchi bo'lgan odamlar bu yoqda emas. O'zbekistonda emas, tasavvur qiling. Sizlar eng qaymog'isizlar hozir men ko'rishim bo'yicha. Meniku nazarimda shunaqa. Sizlar tortishmoqchi bo'lgan odamlar kompaniyada aslida. Ya'ni o'qiganda sizlar har doim teamwork qilinglar. Mana shu asosiy fishka koreyslarda bizdan ustunligi. Men shunaqa tasavvur qilganman. Xo'p. Mana shu men uchun o'zim to'g'risi professional lyokatlet bo'lganman. 100 metr 200 metr bo'yicha, shuning uchun ham bu odamning gaplari juda yoqadi menga. Ya'ni nima demoqchimanki, siz o'qishingiz davomida o'zingizni juda ko'p yaxshi ko'rsatishga harakat qilmang. Yaxshi, mana nima degan bu ham. Bu inson 958 yugurgan 100 metrga. Insoniyat tarixida bunaqa yuguradigan odam yo'q. Mani o'zim shaxsiy rekordim zo'rg'a 11:05 bo'lgan O'zbekistonda. Aytmoqchimanki, bu inson shunaqanki, start olganda bu eng zo'r emas. Bundan zo'rlar Asafa Povel degani bor, vobshe kuchlilari bor. Lekin bu juda zo'r finish qiladi. Ya'ni men sizlardan xohlagan narsam PDPda o'qiganda boshida o'zlaringni ja unaqa ko'rsatishga harakat qilish kerak emas. Oxiriga borganda nuqtani bitta joyga qo'yish kerak. Tugatgandan sirasi o'zi shekra oladigan o'rvinda o'zlaringni yo'llaringni topa oladigan o'rinda bo'lishimiz kerak. Mana shu men oxirgi aytmoqchi bo'lgan narsa. O'ylaymanki, meni gaplarim sizlarga ma'qul bo'ldi. Nasib bo'lsa rahmat aytaman. Savolingiz bormi yana? Savollar juda ko'p. Xursand aka, juda zo'r prezentatsiya bo'ldi. Savol endi ustoz qanaqa bo'lishi kerak o'zi? Ustoz? O'z bo'yinatdan juda ham niyavichni savollar beryapsiz, shuning uchun qarab tursa. Xo'p, mening nazarimda bunaqa narsani aytib beray sizlarga, mana juda ko'p holat bo'lgan.
Abdurashid aka Mamadolimov degan ustoz bor. Men uyda o'tirganimda anoroq yotgandim. Telefonni shunday oldim-u, sapchib o'rnimdan turib ketdim-da va ayolim mendan so'radi. Kim bilan gaplashyapsiz? O'rningizdan turib gaplashyapsiz. Telefonda ustozim bilan gaplashyapman. Lekin men o'rnimdan turib gaplashyapman. Chunki u insondan shunchalik ko'p bilim olganmizki, o'sha inson meni birinchi marta chet elga chiqib magistratura o'qishimga maslahat bergan insonki, men ustozimni shu ko'p olingan bilimlar evaziga men ustozim bilan hech qachon o'tirib gaplasha olmayman. Rahmat, katta rahmat. Kelinglar qarsaklar ostida Odilbek Mirzayevni sahnaga chaqiramiz. Zerik qolmadilaringmi? Xo'p, bugun sizlarni nima uchun yig'dik deb o'ylaysizlar? O'z zo'r gapni gapirdingiz, mas'uliyatni his qilish uchun. Bizani oldimizda qanaqa katta maqsadlar borligini his qilishlaring uchun bu yerga chaqirdim. Shu asosiy bizani sizlar chaqirishdan maqsad. Va bugun ertalab mana bu spikerlarning ichida Lazzak Adhamovning bitta gaplari juda menga ma'qul bo'ldi. Ular aytdilarki, endi ko'chma ma'noda aytdilarki, "Как наркоманга o'xshab harakat qilinglar" degan ma'noda. Ichlaringda o'sha rezultatga nisbatan, programmist bo'lishga nisbatan, mutaxassis bo'lishga nisbatan harakat bo'lsin deyaptilar. Endi men boya Azbekanga shunaqani aytdimki, hozir men shu yoqqa ekanman. Bu narsani ko'pirtirish uchun aytmayapman. Ertalab soat 8 dan kechqurun 11, 12, ba'zi 1, 2 bo'lib ketadi. To'xtovsiz, faqatgina maqsad katta narsani ko'rib, shunga qarab yuryapmiz. Bu xohish, bu narsa sizlarda ham bo'lishini men juda xohlayman. Meni harakat qilayotgan narsa ertaga o'tganimizdan keyin Parvardigor yoniga borganda bir g'urur bilan turish. Mana shu ummatni ko'tarilishga sababchi bo'lgan inson sifatida ko'rish. Mana shu narsa meni to'xtovsiz harakatga keltiradi. Va oldini vizionni ko'proq ko'rish nuqtai nazaridan ko'proq narsalarni ko'rish xohlaymiz. Men bu yerda mana shu joygacha yetib kelgan har bir jamoamiz a'zosiga men chuqur tashakkur etaman. Shu yerda hozir bizlar bilan shu yerimizga kelishimizga kimdir bor, kimdir yo'q yoki kimdir ishlayapti, kimdir ishlamayapti, lekin shu yergacha yetib kelishimizga sababchi bo'lgan har bir insonni men qadrlayman. Va bu atmosferani, bu sharoitlarni meni kutuvimdan ko'proq narsani hozirgi holatda berayotgan jamoamiz, Unicorn jamoasiga, marketing jamoasiga men o'zimni bir chuqur minnatdorchilik bildiraman. Birinchi o'rinda sizlarda men ko'pchilik bilan gaplashganimda ham aytdim, shu yerdan balki hamma programmist bo'lib, software injener bo'lib chiqmas. Lekin zo'r mutaxassis bo'lishi va shuni IT orqali integratsiya qila oladigan mutaxassis bo'lishini chin dildan xohlayman. Va sizlar bu narsani uddalashda bemalol uddalay olasizlar deb o'ylayman. Va bitta narsani bir maqtanish o'rinda ko'rmaysizlar, men ham kechagi inson emasman. Men ham ko'proq narsani, ko'proq xohishni va ko'proq narsani uddalashga meni ham kuchim yetadi. Va sizlar bilan birgalikda bu narsani uddalay olamiz degan bir katta ishonch bor. Qila olamizmi yo'qmi? Kelinglar birgalikda bu tadbirni bir yakunlash va bu loyihani bir virtual ravishda zapus qilish uchun bir video rolik tayyorlaganmiz. Birgalikda shu loyihaga birgalikda zapus bersak.